Düşündüm. Demek efirdamız. 5 saniye. İnternette momoyum. Endi YouTube açılışı kıyım bu atı. Juda momo bu atı. Boshlaymiz. Assalomu alaykum hurmatli Azon TV muxlislari. Fikrat tahlili dasturining navbatdagi soni efirda. Demak, biz tarixga yuzlanamiz. Juda ham uzoq bo'lmagan tarix, 100-150 yil. Chunki mana shu davrda keskin burilishlar, o'zgarishlar, siljishlar bo'lgan davr hisoblanadi. Dunyo deylik qandaydir bir-biriga yaqin rivojlanishda ketayotgan mamlakatlarda jiddiy o'zgarishlar bo'lgan vaqt. To'g'ri ixtiyoriga? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Demak, studiyamizda doimiy ekspertimiz tarixchi Ixtiyor Islonov. Biz bugun Lenin haqida gaplashamiz. Lenin emas, Lenin haqida gaplashamiz. Bizda tilimizda Lenin deyish osonroqda. Lenin. Endi Ixtiyor aka, mana haqiqatan 1900-yillargacha yillargacha davlatlarni rivojlanish, ya'ni nima deydi, pirovard maqsadni taxminan tushunish mumkin edi. Ya'ni barcha davlat rivojlanish xohlardi. Bunda urg'uni sanoatlashuvga berardi. Xo'p, bunda o'sha o'qish kerak, ilm va hokazo va deylik quldorlik jamiyati, feodalizm va undan keyin tabiiy ravishda kapitalizm ekanligi va kapitalizm orqali rivojlanishga erishiladigan bir fikrda turganda, yo'q, kapitalizmni kesib sotsializm quramiz, kerak bo'lsa kommunizm quramiz degan g'oyalar paydo bo'ldi. Endi bu turli oqibatlarga olib keldi bu narsa va bularni boshida nazariyotchilar bilan birga amaliyotchilar turgan edi. Shularning eng kattasi bu Vladimir Ilich Lenin. Va biz tengilar dohi so'zini asosan Leninga nisbatan ishlatganmiz. Shunday. O'zi kim bu inson? Vladimir Ilich Lenin 70 yil davomida mana o'sha biz o'sha sobiq ittifoq davrida yashaganmiz-ku, oz bo'lsa ham ko'rganmiz o'sha davrda. O'sha Vladimir Ilich Leninning suratlari bor. O'sha oktyabriyat znachoklari taqqanmiz, pioner bo'lganmiz, to'g'rimi? To'g'ri, komsomolga o'tmaganmiz, lekin komsomollarda. Lenin o'zi kim edi o'zi bu odam? Haqiqatdan onglarimizni falajlagan 70 yil davomida o'sha bizni ular bizga bu odamni, bu shaxsni salkam payg'ambar, xudo timsolida ko'rsatib keldi bular, rostanam. Ya'ni bizni o'sha xudomizni yerdagi haliginga almashtirmoqchi bo'ldi. Bu rostanam bo'ldi bunaqa narsalar. O'sha nima deydi, haligi missiya deydi-ku, xuddi mahdiyday qilib ko'rsatishdi bu odam. Hatto o'sha uni dafn etilmaganligini, masalan, hamma eslaydi, buni juda ham masalan yoshi kattalar juda yaxshi biladi. O'sha Moskvaga borib shuni nimasiga albatta kirilar. Mavzoleyga kirish qandaydir bir Moskvaga borib uni mavzoleyga kirmading degan Moskvaga bormading deb hisoblashar. Dasturning asosiy qismi bo'lgan. Ha, dahshatli sovuqlarda 40 gradus sovuqlarda o'chiratga turib, mana shu o'sha mumiyoni, boyagi mumiyoni ko'rish o'sha uchun farz edi hamma uchun. Ya'ni o'lgan odamni ko'rishga shuncha nima? Ritual nima deydi? Xuddi o'sha qandaydir o'sha kommunizmning nimasi edi. Bizga uni mutlaqo bir ideal, fantastik bir shaxs sifatida ko'rsatib kelishgan. Rostdan ham sovet tarixchiligi ham o'sha hozir ham hatto ba'zi bir o'sha oqlashlar bo'lyapti mana shu shaxsni. Va Ixtiyorga qo'shimcha qilib ketamiz. Podshoh oilasini yosh bolasigacha qirib yuborganini va shaxsan buyruq berganini bilsak-da bu bizga ta'sir qilmagan. Shunday ta'sir. Ya'ni bu uni ijobiy xislati bo'lgan, ya'ni biz uchun qildi bu narsani degan bir g'alati fikrda yurgan. Hozirgacha shu yanglish fikr bor, G'ayratxo'ja, ya'ni mana shu Lenin kambag'al xalqni nima deydi, baxt saodatga olib kirdi, erishtirdi. Go'yoki bu kelibdimish va butun xalqlar baxtli bo'lib ketdi. Birdaniga yer, suv berildi odamlarga, zavod, fabrikalar bo'lib berildi va hokazo. Mana shu yanglish fikr hozirgacha afsuski bor odamlarda, ya'ni o'sha mehnatkash proletariatni, dehqonlarni bu nima deydi, o'sha kommunizm ideallari bilan bizni aldashdi-ku 70 yil davomida va bu biz
Doğru, onun azgına kısmı, mesela 70. yıl, 80. yıllar biraz yaxşı yaşayanlar buldu Sovet İttifakı. Bunu inkar kılmayımız. Elbette. İnkar kılmayımız. Doğru, şimdi bir cüdayan bir zor yaşayış bulmadan. Ben yani kimge nispeten deyken sağ olalım. Kimge nispeten, topa doğru. Bu doğru, o şey 20. yıl, 30. yıl, 40. 50. yıllarga nispeten. Elbette. 70-80 elbette. Yani uruşta, o çarçılıktan çıkan halk için o cennet diye gelmedi. Cennet diye gelmedi, topa doğru. Cennet diye gelmedi. Bunu hiç kim inkar kılmaydı. Bunu tane alamız elbette. O şey, komünistlerinin. Mana o'sha tizimni o'sha mehnatkash xalqqa oxirida qilib bergan nimalarini bilmaslik ham albatta ko'rib bo'ladi. Ya'ni butunlay yomon, butunlay yaxshi bo'lish qiyin albatta buni. Lekin baribir boshlanishi bu o'sha terroristik terror mamlakati, qonli terror bilan o'sha oyoqqa turgan mamlakat. Endi Lenin shaxsiyatiga kelsak, Vladimir Ilich Lenin yana bir qiziq nima qilmoq aytib o'tib ketdi, hozir xayolimga keyin nima yodimga kelib qoldi. Hayrat Hoca biz şu yaşlılığımızda şu kışlakta şu ballar telaşardı da. Meni babam, meni babam. Yani uruşup birbirini göçtürüyor. Yok meni babam dese ikincisi yok meni babam derdi. Şimdi hiç esimden çıkmaydı. Bir kattarak adamı de ahmaklar baban yani uyudu oturdu. Şu derecede onge sindirip var mı yani? Seni baban, şu derecede o bala karın gödeklerden sindirip gelin kendine. Bana seni baban. Mana shu buyuk bobang, uydagi bobang, u haligi bobang. Bu haqiqiy bobang mana bu deb o'sha singdirilganda odamlar juda ham haligi. Hatto mustaqillik davrida biz hali maktabda o'qiganmiz, o'sha vaqtda bir o'qituvchimiz, ustozimiz to'g'ri Sovet Ittifoqi endi yo'q, Leninni biz o'qitmaymiz, lekin bir narsani aytib ketishim kerak. U juda ham aqlli odam bo'lgan, u juda yaxshi ilmli bo'lgan, ko'p o'qiganda baribir ham shu narsani aytib ketardi-da. Ya'ni bu singib ketgandi. Ama endi keling mana shu ulkan haqiqatan tarixiy gigant shaxsni bir nimasiga hali qilaylik. Inkor qilmaymiz, haqiqatan gigant shaxs, bahaybat shaxs. Jahon tarixida inqiloblar tarixida bunaqangi ulkan shaxs kamdan-kam bo'lgan. 1870 yili 10-aprel, ya'ni bu eski kalendar bo'yicha, yangi nima bo'yicha 22 aprel kuni Rossiya imperiyasining Simbirsk nimasida shahrida tug'iladi. U bugun ham bormi shahar? Simbirsk Ulyanovsk. Ulyanovsk nima bo'ldi? O'sha Ulyanov familiyasiga keyinchalik bu Leninning nimasiga berilgan bu shahar. Taxminan shu Samara o'sha o'sha taraflarda nimada joylashgan shahar. Qarangki, Ulyanovlar nimasiga kelaylik, shajarasiga. Ulyanovlar aslida bu familiya Ulyanov emas, Ulyaninlar bo'lgan ekan. Ulyaninlar. Ulyanin. Ha. Men shuni mana o'rganganimda mana shajarasi mana qarang. Buni olmay turing nima? Yana keyin bir qo'yasiz. Vladimir Ilich Leninning o'sha nimasiga shajarasiga kelsak, Ulyanovlar kim bo'lgan o'zi degan savol tug'iladi-da. O'zi Ulyanovlar degan familiya kimlar o'zi bo'lgan? Men shuni qiziqib ko'rdim. Ivan Grozniy davrida o'sha birinchi bor o'sha tarixiy sonnomalarda Ulyanovlar familiyasi uchrar ekan. Ivan Grozniy 16. asrda o'sha mashhur Ivan Grozniy davrida Oleg Ulyanov degan aprichnik bo'lgan ekan. Nima degani u? Aprichnik degani xuddi hozirgi mana nima de jazo otryadlari bo'ladi-ku. Mana jazolovchi otryadlari o'sha endi hozir aytsam balki noto'g'ri tushunib qolmasin. MIBga o'xshagan o'sha aprichniklar, ya'ni podsho kimni buyursa o'sha borib boyliklarni tortib oladi yoki o'zini qatl qiladi. Ana shu aprichniklar orasida Oleg Ulyanov degan odam bo'lgan ekan. Ya'ni jallodi Ivan Grozniy. Ya unda MIBga o'xshatmaymiz. Ya MIBga endi nima endi to'g'ri unga o'xshatmaymiz. Ha, Prigozhinga o'xshataylik. Prigozhinga o'xshataylik. Haqiqatan o'sha Wagner. Ana shu aprichniklar davrida Oleg Ulyanov degan bo'lgan ekan. Agar rostdan ham shu Ulyanovlardan bo'lsa, demak qonida bor. O'sha jallodlik. Jallodlik qonida bor. Keyin yana bir ma'lumotga ko'zim tushdi. O'sha 1573 yilda o'sha Ulyanovlardan, o'sha avloddan, o'sha Oleg Ulyanovdan tashqa amakilari bo'lgan ekan. Nikifor va Fyodor Ulyanovlar o'sha podshoga yoqmay qolgan uchun bular qatl ham qilingan ekan. Ya'ni nima deydi? Inqilobiy nima bo'lgan haligi podshoga qarshi kayfiyatda bo'lgan uchun bu odamlar qatl qilingan ekan. Lekin o'sha Leninni mana shu avlodga haqiqatan shu avlodga borib taqalishi bu so'roq ostida. Bu aslida yo'q. Ulyanovlarga borib taqalmas ekan, buning o'sha ajdodlari Ulyanin, Ulyaninlar ekan. Ya'ni qarang,
Astrakhan viloyati bor, Astrakhan. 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 Ha, o'zimizni Astrakhan guberniyasida tug'ilgan o'sha Ulyaninlar sulolasidan taxminan bular keyinchalik nima deydim? Boyaga nimani qo'ysangiz bo'ladi endi? Nima shajarani qo'ysangiz bo'ladi? Mana shajarani qo'ying. Ana ko'ryapsizlar, Vladimir Ilich Leninning shajarasi. Tepada shu logotipni olib tura olamizmi? Ha, shu logotipni olib qo'ying, ha. Endi yana sal kattalashtirsangiz yaxshi bo'lardi. Ozgina kattalashtiraylik. Qarang, dastlab ota urug'ini ko'rib chiqaylik. Mana ozgina, mana. Mana ota urug'i ko'ryapsizmi? 1711-yil, 1700 sal kichraytiring, o'tib ketib qoldi. Bu chap tarafi. Ha, mana bizga chap tarafi. Mana shunda. Ko'ryapsizmi? 1711-1782 Nikita Ulyanin. Ko'ryapsizmi? O'sha eng katta bobolaridan, mana shu Nikita Ulyanindan boshlangan. Keyin mana Simeon, Vasiliy Ulyanin tug'ilyapti. Undan keyin Nikolay Ulyanov. Bu o'sha Leninning bobosi, Nikolay Ulyanov. Ana 1768-1836-yil. Ya'ni Nikolayga kelganda familiya o'zgaryapti. Familiya bu ota tarafi. Otasi, otasining bobolari Nikita Ulyanindan boshlanyapti-da, qarang. Nikolay Ulyanov, keyin mana otasi Ilya Ulyanov. 1831-1886-yillar. Undan keyin mana Vladimir Ilich Lenin, o'sha Ilya Ulyanov. Ona tarafidan, yo ona tarafiga kirmaylik, o'sha otasining buyuklari tarafi mana Smirnovlar, ha, Smirnov. Bular kimlar? Bular asli Udmurt deyishadi. Udmurt. Udmurt xoni bor, ya'ni o'sha Fin Ugor guruhidan. O'sha guruhga boradi Udmurt tarafi, ota tarafi ham juda ko'p bahsli, G'ayratxo'ja. Bahs qilib turk emasmi? Balki bo'lishi ham mumkin. Turklar xoni ham bo'lishi mumkin. Bu aniq emas, aytamanki, juda ham bahsli. Buni qarangki, Mardva deyishadi. Mardvalik ham bo'lishi mumkin qonida. Lekin rus tarixchilari hozir ko'p nima qilishyapti? Yo'q. Baribir bular Mardva emas, rus bo'lgan deyishadi o'sha Nikita Ulyaninlar. Lekin ba'zi bir tarixchilarning aytishicha yo'q, bular o'sha asli o'sha Erzyan degan xalq bor ekan. Erzyan degan xalq bu o'sha Mardvalarga yaqin. Bu ham o'sha Fin-Ugor guruhi. Fin-Ugor guruhi. Fin-Ugor guruhiga kiradi. Mana shu xalq vakili bu aslida deyishadi. A Fin-Ugor bu ruslardan ko'ra bizga yaqin. Ha, bizga yaqin. Aslida bizga yaqin. O'zi Leninni ham ko'ziga yaxshilab qarang, qisiqroq. Ya'ni otasini ham rasmi bor edi. Nima Nurbek qo'yib yuboring, o'sha otasining rasmi Ilya Nikolayevich Ulyanovni mana. Mana ko'ziga qarang, bu toza 6 oylik. Ha, 6 oylik ko'rinib turibdi. Demak, o'sha balki rostdan ham o'sha Udmurt bilan Mardva balki chuvash ham bo'lishi mumkin degan nimalar bor. O'sha ruslashib ketgan balki shu o'shalarga borib taqalishi ehtimoli kattaroq. Ota taraf. Ajoyib. Ota taraf. Shajaraga qaytamiz. Endi shajaraga qaytamiz. Endi eng qizig'i ona tarafi. Ona taraf. Ko'ryapsizmi? Ona tarafi haqiqiy germaniyalik yahudiylar. U eng tepasini qarang, Ishoq Blank. Ko'ryapsizmi? Ishoq Blank va Moysha Dmitriyevich. Moysha Blank Leninning bobosi, ona tarafdan bobosi. Moysha haqiqiy yahudiy, Moysha Dmitriyevich. Hozir buni aytib o'taman tarixini. O'sha Ishoq Blank, bilasiz, yahudiylar nimasi, o'sha Rossiya imperiyasida ham, umuman Yevropada ham baribir yahudiylar kamsitib kelingan. Masalan, Sankt-Peterburg shahrida yahudiylar yashashi mumkin bo'lmagan. Shahar poytaxtda yashash nimasi bo'lmagan. Hatto Yekaterin II davrida ham, o'sha imperatrisa Yekaterin II davrida ham yahudiylar kiritilmagan ekan. Lekin o'sha masalan Moysha Blank, o'sha Ishoq Blankning o'g'li, bilasizmi, o'sha Rossiya imperiyasidagi zodagonlar bo'lganda, yirik zodagonlardan biri, hozir aytaman, yirik o'ta katta zodagon bo'lgan Dmitriy Baranov. Dmitriy Baranov, ha, Apraksinda eshitgansizlar. Apraksin o'sha Pyotr I'ning katta nimasi, haligi nima deydi, ayonlar, voy, velimoja deydi. O'sha imperator Yekaterin II davrida ham apraksinlar mashhur bo'lgan. Mana shu Moysha Blank o'sha apraksin bilan Dmitriy boyagi Baranovni mehrini qozonadi bu odam. Chunki bu vrach, haligi nima deydi, vrach emas. Haligi Ishoq Blank ularni o'sha qandaydir nimalariga yordam bergan shekilli, nima deydi? Ularni nimasini bajargan shekilli ko'p yumushlarini, chunki bilasiz, yahudiylar uddabron xalq, o'sha savdo tadbirkor xalq, balki savdo sotig'ini qilib bergandir yoki qandaydir pul moliyaviy tarafdan yordamlari bo'lgandir. Xullas, o'sha Dmitriy Baranov bilan boyagi Apraksin ikkalasi o'sha Ishoq Blankning bolasi, ayniqsa Moysha Blankka yordam berishadi.
Yani bunu okuşka, yani imperatorisi Yekaterin II davrida bunu okuşka nima deydi? Hatta Yahudilarni ruxsat olib beradi bunga. Va bu o'sha meditsina, ya'ni nima deydi? Tibbiyot o'sha nimasida o'qishga muvaffaq bo'ladi. Sankt-Peterburgda, poytaxtda. Ha, poytaxtda. Lekin yashashi mumkin emas, faqat o'qishni ruxsatini olib berish. Bu ismini ham o'zgartirgan shekilli. Ha, keyin qarang, o'sha Dmitriy Baranov yordam bergani uchun o'sha Moysha Blank Dmitriy nomini oladi, ismini oladi. Men o'sha boya o'zini vali ne'matini Dmitriy Baranovni tadbirkorlik ismi agar kerak bo'lsa ismi ham kerak bo'lsa bular ismini ham almashtiradi. Shunaqa xalq. Hatto bu o'sha nimasini ham almashtiradi, dinini ham. Pravoslav qabul qiladi o'sha Moysha Blank. Pravoslav, ya'ni chunki dinni almashtirish bular uchun katta yo'l ochishi mumkin edi, jamiyat pog'onasida ko'tarilish, o'sish. Aynan o'sha Vladimir Ilich Leninning onasi qarang, Vladimir Ilich Leninning onasi o'sha Dmitriy Blankning qizi Mariya Ulyanovna, Mariya Dmitriyevna o'sha Moysha, mana. Mana shu onasi Mariya Aleksandrovna Ulyanova. Ya'ni qizlik familiyasi Blank. Qizlik familiyasi bu Leninning, Leninning onasi. Onasi. Ya boyinga qaytamiz. Boyagi o'sha Moysha Blankning qizi. Boyagi Yahudi Moysha Blankning qizi. Mana shu. Yo'q, bu yerda unday demayapti. Mana Mariya Blank ko'ryapsizmi? Mariya Blank. Yo, Mariya Blank Izroilning qizi deyapti. Yo'q, yo'q, Izroil bu yerda xato ko'rsatilgan. Izroil boyagini amakisi bo'ladi. Moysha, ha, nabirasi, uzr, to'g'ri. Nabirasi. Ha, Izroilning qizi, to'g'ri. Moysha Blank, demak, o'sha Mariya Blankning bobosi va Izroilning boya ham o'zi bobosi deb aytdingiz. Ha, to'g'ri. Bobo, men sal shu yerda adashib ketdim. U bobosi, to'g'ri. Moysha Blank, Mariya Blankning, ya'ni Leninning onasining bobosi Moysha Blank, to'pa to'g'ri. Uning o'g'li ham o'zi o'zgartirgan ekan ismini. Ko'ryapsiz mana. O'zgartirgan. Endi Mariya Blank, ya'ni Leninning onasining ona tarafi, ota tarafi ma'lum. Ota tarafi ma'lum, aytdik-a, yahudiylarga borib taqaladi. Ona tarafi ko'ryapsizmi? Haqiqiy shvedlarga borib taqaladi. Ana ko'ryapsizmi? International. Ha, Kristof Fridrik Grosshop. Ko'ryapsizmi? Yagan Gottlieb Grosshopning qizi. Ana, mana ko'ryapsizmi? Ha, ana. Ana Izroil, Izroil Blank bilan nima tutashyapti? Anna Grosshop, ko'ryapsizmi? Va undan Mariya Blank tug'ilyapti. Yaxshilab qarang. Udmurt, Mardov, Mardvov, balki rus, rus endi aniq emas. Endi 70% rus deyishadi, bilmaymiz. Balki rus, Udmurt, Udmurt, Mardov, Mardov, yahudi, yahudi, shved. Shved. Qani rus bu yerda? Bilmasam, ayrimman. Shuning uchun o'sha Ulyaninni rus deb atashadi rus tarixchilari, lekin bu nima deydi? Baxsli. Baxsli. Buni endi bilmaymiz, u avlodlar, ajdodlari kim bo'lgan. Lekin mana shu qonlar aniq bor. Shved, o'sha balki nemis xoni ham bo'lgandir uning ichida. Yahudi aniq lekin. O'sha ona taraf. Shved, yahudi. Shved, yahudi. Hali o'zimiz turkiylarga qarindosh bo'lgan finno-ugr xalqlar. Shunga tutashgan va bu dunyoga kelgan. Keyin, ya'ni hozir keyin buni yaxshilab nima ko'rib o'tamiz. Akasi haqida juda ham bir nimalar bor, mishmishlar bor. Endi bu mishmishda, ya'ni nima deydi? Bizni bizni ko'pchilik hali odamlarimiz nima deydi, fantasmagoriyaga berilishni yoqtiradi-ku. Hali ha, Aleksandr akasi, Aleksandr keyin qatl etiladi-ku, podsho, podsho, hozir buni ko'rib o'tamiz. Go'yoki u Aleksandr 2 ning o'g'limish. Aleksandr imperator, Aleksandr 2. Bu mutlaqo bo'lmagan narsa, albatta fantasmagoriya. Hozir buni ham ana qilib aytib o'taman. Onasi haqida, mana otasi haqida yana davom ettiraylik. Ilya Nikolayevich Ulyanov Astraxanda tug'ilgan, keyinchalik Simbirskga ko'chib o'tgan. Shuni chap tarafga o'ting. Ha. Boyagi rasmni qo'ying, o'sha Leninning otasi Ilya Nikolayevich Ulyanov. Mana Ilya Nikolayevich Ulyanov. Aha. Ilya Nikolayevich Ulyanov haqiqatdan juda ham o'qimishli odam bo'lgan, juda ham o'qimishli odam bo'lgan. Bu kishi keyinchalik Simbirsk guberniyasida xalq maktablari direktori bo'lib ishlaydi. Ya'ni xuddi hozirgi rayono, garano o'xshagan inspektor bo'lgan, xalq ta'limini inspektor bo'lgan. Xullas, topish tutishi yaxshi, ilmli, juda ham haligi salohiyati kuchli odamlardan bittasi bo'lgan. Keyinchalik bunga o'sha Rossiya imperiyasiga qilgan xizmatlari uchun nima deydi? Stat sovetnik deydi-ku, ya'ni stat maslahatchi unvonini ham berishadi. Biz hali ham noto'g'ri shayapsizlar-da, bu tarafga Leninning otasi tarafiga o'tdi. Leninning ota tarafi, shajarana, Leninning ota tarafiga. Mana
Bilasiz mi hozir siz gapirayotganingizda ataylab internetga kirdim de Astraxan qachon bizdan chiqib ketganligini ko'rmoqchi edim. Endi qarasam 1558-yillarda bizdan chiqib ketgan ekan. Agar u shu vaqtda ham bizda bo'lganda bu aniq turkiy bo'ladi demoqchi edim. Endi baribir oradan bir bo'lsa 100 yil o'tyapti. Albatta, 100 yil o'tib chiqqan yo'q. Albatta, hammasi Buxoroga ketib qolmagan, to'g'ri? Qolgan albatta qolgan. U yerdan 1-2 oilagina Buxoroga ketib Ashtarxonida. Shunday. Ko'pchilik baribir o'sha pravoslaviyani qabul qilishga majbur bo'lgan, ruslashib ketgan. Abrusevshiy deydi-ku. Bular ham balki o'sha Abrusevshiy ruslashib ketgan o'sha turklar ham bo'lishi ham mumkin. Bo'lishi ham mumkin. Buni bilmaymiz uni tagini. Balki o'sha Nikita o'sha tepadagi Ulyaninni bobolari kim bo'lgan biz bilmaymiz ku. Bu bizga eng o'sha oxirgi o'sha shajaraning nimasi ma'lum ismlari xolos. Uni undan uyog'ini bilmaydi. Uni qarang otasi haqida aytaylik, o'sha Leninning otasi Ilya Nikolayevich Ulyanov 1831-yil 1886-yillar yashagan. Uncha uzoq umr ko'rmagan. 55 yoshda vafot etgan. Eng qizig'i bularning urug'ida shunaqa bo'lgan miyaga qon quyilish. Ya'ni o'sha Lenin ham keyin mana shu nimaga uchraydi. Buni ukalari ham irsiy kasallik. Bilmayman, irsiy kasallikmi, shunaqa bo'lgan. Ona tarafida esa o'zini o'zi o'ldirish kasalligi bo'lgan ekan. Ona tarafida. Ya'ni o'sha onasining bir amakisi o'zini o'zi shu otib o'ldiradi. O'sha boyagi mana Izrail Aleksandr Blankning bir akasi o'zini otib o'ldiradi. Ularning bobolari ham shunaqangi bir kasallikka ega bo'lgan ekan. Shunaqa o'zini joniga qasd qilish. Ikkita uchtasi shunaqa o'zini joniga qasd qilgan. O'sha bobolari ona tarafidan bobolari aligisi uruqlari. Otasiga nima qilaylik? Otasiga ko'proq nima qilaylik? Ilya Nikolayevich Ulyanov aytdik, Simbirsk guberniyasi xalq maktablari direktori bo'lgan. Ba'zi bir o'sha orden medallar bilan anov qilingan bu odam, o'sha imperator. O'qimishli, ziyoli. O'qimishli, ziyoli, Rossiya o'sha imperatoriga katta xizmat ko'rsatgan odamlardan bittasi bo'lgan. Hatto 1000 nimada rus terrorizmi masalan aytib o'tdim-ku, G'ayrat Xo'ja ko'rsatuvda. Podshoni o'ldirishdi-ku terroristlar, to'g'rimi? Aleksandr 2-ni. O'shanda bu kishi, ya'ni Leninning otasi Peterburgga panixidaga ham boradi. O'sha katta nimalarga, dafn marosimiga ham bu kishi terrorizmni juda ham yoqtirgan, yomon ko'rgan odam bo'lgan. Bolalariga ham ko'p ziyoli odam. Endi onasi, o'sha Mariya Aleksandrovna Ulyanova Blank xonim, otasi aytdim boyagi yahudiy, vrach, fizioterapevt bo'lgan ekan. Hatto xalq maslahatchisi ham bo'lgan ekan, o'sha Aleksandr Dmitriyevich Blank. Ya'ni bular saroyga uzoq bo'lmagan. Yo, endi saroyga juda yaqin odamlar ham bo'lmagan. Bular o'rtada, nima deydi? Mishanin deydi-ku. Haligi shahar aholisining bir qandaydir qismi. Ular krepostnoy bo'lmagan ekan-da. Krepostnoy bo'lmagan. Endi bobolari krepostnoy bo'lgan deyishadi ota tarafdan. Ular ham aniqmas ekan. Ular ham mishanin deyishadi. Demak, shahar aholisining mishanin degani shaharni bir quyi qatlami. Ozod, lekin unaqa boy qatlanmasdan. Lekin krepostnoy. Lekin krepostnoy emas. Ya'ni Rossiya imperiyasining krepostnoyi emas bular. Bu haqida agar Lenin haqida bir juda ham o'sha chuqurroq o'rganishni xohlovchilar bo'lsa, men tarixchilarga maslahatim Marietta Shaginyan degan o'sha tarixchi ayol bo'lgan 30-yillarda Marietta Shaginyan o'sha Ulyanovlar oilasi degan asar yozgan. Afsuski bu asar 1935-yilda Stalin tarafidan taqiqlangan. Qachon yozilgan? 30-yillar yozilgan. 35-yili 1935-yil Stalin bu asarni taqiqlatgan. Nega? Bilmadim, bu yerda o'sha Leninning o'sha yahudiylarga aloqasi borligi uchunmi? Xullas, nega bunchalik qo'rqishgan yahudiyga aloqasi borligidan? Bilmadim, endi shu antisemitizm bo'lgan-ku Stalinda ham, boshqasida ham. Keyin yana bitta narsa bor-da, yana agar shuni Nurbek nima qiling deb, yana bir haligi bor, afsona bor, bu lekin bu tasdiqlanmagan. Leninning bitta egizagi bo'lgan degan gap bor. Leninning egizagi, shuni ko'rsatingda Leninning egizagi. Bliznets Lenina deb nima qilib chiqaring, yozsangiz chiqadi. Leninning egizagi bo'lganmish go'yoki Sergey Ilich Ulyanov degan. Sergey Ilich Ulyanov degan. Rasmlar yozing, o'sha Bliznets Lenina, Leninning egizagi. Sergey Ilich Ulyanov. Rasmlarda ham juda ham ko'p rasmlar bor bu haqida, juda ham ko'p ma'lumotlar ham men o'qidim. Go'yoki nimamiz Sergey Ilich Ulyanov Leninning egizagi bo'lgan.
Bu inson keyinchalik o'sha Ufaga ketib Zuhra degan ayolga uylanganmiş, İslam dinini qabul qilganmiş, hatta 3ta xotini bo'lgan degan gaplar bor. Bu adam nima deydi? Biznesmen nima deydi? Hali tadbirkor bo'lgan ekan. O'sha jun teri olib sotadigan katta bir boylardan bo'lgan ekan. Aha, ko'rsatib yuboring o'shani. Sergey Ilich Ulyanov. Ha. Mana. O'sha Vladimir Ilich Sergey Ulyanov 1894-yil. Bularning yoshlikdagi rasmlari ham bor. Demak, haqiqatan bo'lganmi bu? Hozir aytaman. Hozir menda bir undan keyingi yangi bir surat. Ko'p rasmlari bor. Bular haqida juda ko'p rasmlar bor. Nima qilyapsizmi? Bu haqida men ham juda qiziqib qoldim. Hatto nimamish bu o'sha Leninning haqiqiy egizagi, akasi Sergey Ilich Ulyanov endi mana. O'sha egizagi bo'lgan degan gaplar bor ekan. Bu odam keyinchalik Stalin bilan kelishmasdan o'sha Trotskiyga qochib ketadi. Trotskiyning oldiga, Yevropaga qochib ketadi bu. Keyin Meksikada Trotskiy bilan tushgan rasmi ham bor. Bir ko'rsating-da o'sha nimasi ham bor. Trotskiy bilan tushgan rasmlari ham bor. Mana ikkalasi qo'shiq aytayapti hali. Hani garmonda adashmasam. Aha. Mayli, ana qilamiz. Aha. Qarang. Bu o'sha Sergey Ilich Ulyanov Meksikaga borganmish, Meksikadan keyin bu Kubada ham yashaganmish, hatto Fidel Castro bilan ham. Mana kichkina paytdagi rasmlari, mana qaryapsizmi? Vladimir Sergey Ulyanov Ufa. Mana Volodya Sergey Ulyanov Ufa 74-yil. Aha. Bu odam to 60-yillargacha yashagan degan gaplar bor. 60-yillargacha yashagan degan gap bor. Hatto musul islom dinini qabul qilib, bu hajga borgan joylarini ham rasmlarini ko'rdim. Hatto Makkatullohda rasmga tushgan. Vaqtda Photoshop bo'lmagan-ku. Endi eshiting. Yana ikkita surat bor ixtiyoringizda o'zingiz. Yana ham qiziqarliroq bo'lish uchun Hamid aka ajoyib ma'lumotlar. Studiyamizda Hamid aka o'tiribdilar. Agar boshqa tarafga qarab gapirayotgan bo'lsa, Hamid aka gapirayotgan bo'laman. Hurmatli muxlislar, tamam. G'ayrat hoja tamni bu tarafga qarab gapiraman. Hamid aka, chunki juda ham muhim mavzu deb, shuning uchun studiyani turib kuzatyaptilar. Xo'p, ikkita surat yubordim. Mana Zuhra opa. Zuhra. Ya'ni Zuhra opa. Ha, Zuhraga uylangan degan gap bor. Buniki ya'ni ikkita xotini ham, 3ta xotini bo'lgan degan gaplar ham bor. Qarang mana. Sergey Ulyanov Zuhra nomli ayoli bilan Ufims guberniyasi 88-yil. Yabalak degan joy ekan. Yabalak degan joy. Yabalak 88-yil va bu keyingi surat nom chiqing. Boya siz aytgan mana Trotskiy bilan tushgan rasmi. O'sha Trotskiyning oldiga qochib ketadi bu Stalindan nima qilib? Va Trotskiy bilan ana nima? Hozir endi shuncha narsani yolg'onga chiqarsangiz, g'alati bo'lib qolaman diktoriyaga. Lekin men shaxs sizni xafa qilaman. Xafa qilish ilojim yo'q, chunki men xolis tarixni aytishim kerak. Bu tarixni chuqurroq nima qilib ko'rib chiqdim, bir necha materiallardan ko'rib chiqdim. O'sha hozirgi o'sha tarixchilar, o'sha yirik tarixchilar buni mif deb chiqishdi, ya'ni afsona, cho'pchak ekan. Buni o'sha rossiyalik nima deydi haligi musavvir, xudojnik deydi-yu. Rinat Valigamskiy degan odam o'sha Photoshop qilib u katta nima qilgan ekan, o'sha katta bir shov-shuvga erishmoqchi bo'lgan. Buni orqasidan bir necha million pul ham ishlagan bu odam. Lekin bu umuman tasdiqlanmadi. Juda ko'p ma'lumotlar ko'rib chiqilganda, afsuski, balki afsuski emas, balki yaxshidir. Albatta. Biz uchun yana nimasi yo'q uni. Yo'q, yana bitta Leninni ko'tara olmasdi bu zamonda. O'zi bittasi yetardi. Bittasi yetarli, hamma yon nag'dan to'rtatib qoldi. Bittasi yetardi, ha, shunday. Keyin o'sha Valagamskiyga juda ko'p savollar berilgan paytda oxiri o'zi ham tan olibdi, jonga tegdilaring, men Photoshop qiluvdim deb aytgan degan gaplar bor. O'sha Valagamskiyga, Rinat Valagamskiyga. Endi bu yaxshi emas-da tarixni soxtalashtirish. Yo'q, albatta, bu yolg'on, bu hech. Agar bilmadim, agar rost bo'lsa, o'sha Valagamskiyga shon-sharaflar bo'lsin. Endi buni vijdoniga havola, albatta. Buni vijdoniga. Tarix omonat. Aha, tarix omonatdir. Endi qarang, endi ikkinchi mifga kelamiz. Endi nima uchun bu mif, ya'ni afsonalarga ko'p berilyapti deb aytishlaring mumkin? Chunki bu shaxs bilan to'g'ridan-to'g'ri bog'liq. Buni Leninning shaxsiyatini men to'g'risi yoqtirmayman. Tan olaman, bu shaxs men biz uchun juda katta hali nimalar fojia bo'lgan. Fojia tanaz bizni nimalar olib kirgan, zulm katta. Lekin baribir xolis qarashimiz kerak-da. 90-yillar o'sha
80 o'sha nima deydi haligi qayta qurish nimadan keyin revizya boshlandi-ku butun kommunistik tarixni. O'shanda juda ko'p odamlar Leninga o'sha mag'zava to'kish uchun turli xil nimalar o'ylab topishdi. Ha, ya'ni sun'iy, fantastik nimalar o'ylab topishdi. Ana shunday afsonalardan bittasi nimamish? Vladimir Leninning akasi Aleksandr Ilich Ulyanov 1866-yil tug'ilgan, 1887-yil o'sha nimada qatl qilingan. Bu nimamiz podshoh Aleksandr 3'ning farzandimiz. Go'yoki o'sha Leninning onasi nimada ishlaganmiz, hali Freylina bo'lganmiz, o'sha Peterburgda. Ya'ni oddiyroq xiyonatda ayblanyapti onasi. Yo'q, hali o'sha turmushga chiqmasdan oldin Freylina bo'lganmiz, go'yoki Peterburgda. Freylina nima degani? Freylina degani o'sha podshoning nimalari deydi hali malikani. Kanizak. Kanizak. Kanizak emas. Biz kanizak joriya. Joriyaligida nima deydi? Xizmatkor o'sha yerda podshohlarni nima deydi hali ayollarini kiyintirish, garderob ishlari, ularni cho'miltirish, ovqatlantirish. Xizmatkor. Bitta narsa bu mana shuni yolg'onligini aziz ko'rib o'tamiz. Nima? Leninning onasi umuman Leninning onasi Mariya Aleksandrovna Ulyanova 1835-yil tug'ilgan deyapmiz. U 1847-yilda Peterburgdan ketgan, otalari bilan ko'chib ketgan. O'sha otasi nimaga ko'chgan? Qozon guberniyasi Kokushkina degan qishloqni sotib olgan. Qishloqni sotib olgan. Qishloqni butun o'sha krepostnoylari bilan Kokushkina qishlog'ini endi yahudiy boyib ketganda fizioterapevt, doktor katta pul bilan bu butun bir qishloqni 39 ta aholisi bilan endi erkaklar 39 ta, endi u paytda ayollar sanalmagan ekan. Endi oila deb hisoblangan. 39 ta oila. Ayollar hatto o'sha krepostnoylik davrida umuman sanalmagan ekan. 39 ta erkagi bor qishloqni sotib olgan. O'sha boyagi Moyshaning o'g'li, buning dadasi haligi o'sha xullas Blank, Aleksandr Dmitriyevich Blank bularni olib ketgan. Qarang, o'sha paytda 1847-yili taxminan Mariya Aleksandr Ulyanov 12 yosh bo'lgan. 12 yosh. U qanaqasiga Freylina bo'ladi u? Bundan tashqari Freylinalikka faqat zodagonlarning qizlari olingan-da, Hayratxo'ja. U yer nima proxodnoy alig emas u, dvor emas, xohlagan odam kirib ketib saroyda xizmat qilaveradigan. U yerda eng zodagonlarni, eng bir o'sha nima kaligilar tavsiyalari bilan olingan. Bu umuman zodagon emas. Undan tashqari yahudiy. Yahudiylarni u nahotki u Peterburgga kiritmagan, senga saroyga kiritadi. Albatta. Buni sal aqlan o'ylab ko'raylik. Bundan tashqari bu o'sha boyagi gumon qilinyapti-ku buni o'sha Aleksandr 3 dan. Aleksandr 3 10 yosh kichkina ekan bundan. O'zi 12 yosh bo'lsa, bu 6 yoshmi bo'lgan ekanda Aleksandr 2 o'sha 3 bu nimadan ketayotgan paytda 6 yoshli bola xohlagan taqdirda ham u nima qila olmaydi. Hech iloji yo'q uni farzand bo'lishi uni. Shuning uchun bu cho'pchakni menimcha yo'qotish kerak. Hech qanaqangi bularni orasida haligi bo'lmagan. Albatta, ya'ni nima deydi, qoralash ekan deb bo'lar bo'lmas narsalar bilan. Bu ikkinchi tarafga ham asos beradiki, endi ular tomonidan ham xuddi shu narsa qilishga. Ya'ni tarix omonat, o'z buni yana ba'zi bir nimalar, ba'zi yana shunaqangi fantastik nimalar bor ekan, o'sha kosmo nima, konspirologik fikrlar bor ekan. Bu go'yoki haligi Karakozovni ham nimasi bo'lganmish. Bu bola Karakozovdan. Aytdim-ku, Aleksandrga birinchi bo'lib haligi qiladi. Suyqasd qiladi, otadi-ku Aleksandrni. Birinchi marta Aleks podshoni otgan. O'sha Dmitriy Karakozovning go'yoki bu bolasimish. Bu ham endi bo'lmagan narsa, mutlaqo haligi absurd narsalar. Ixtiyor aka, agar haqiqiy nima deydi bir qiziqarli ma'lumotlar chiqaraman, shov-shuv qilaman desa, o'zi bori bilan shug'ullansa ham ko'p narsa chiqishi mumkin. Mana hozir ko'ramiz, turli millatlardan tashkil topgan oila. Shuni o'zi qancha material beradi o'zi o'rganishga. Ajoyib. Mana kecha oq gvardiyachilar haqida bittasiga intervyu berdim. Bir yigitga, Jahongir degan yigitga. Kolchakni asli turk, asli musulmon bo'lgan ekan bobolari desam, u hayron. O'sha Kolchak, o'sha admiral Kolchak bobolari serbiyalik musulmon bo'lgan. Usmonlilarga xizmat qilgan, Qrim xonligiga. Uni o'sha rus nimasi, feldmarshali nimaga olib, haligini asirga olib, keyin Rossiya imperiyasiga olib kelgandan keyin uning bolalari iloji yo'q, o'sha nimani Mehmet Poshshomi degan bo'lgan ekan bobos. Qarang, hatto admiral Kolchak ham asli o'sha bizdan-da tagi musulmon bo'lib chiqyapti-da bobolari. Juda ko'p bo'lgan Rossiyada shunaqangi nimalar, juda ko'p o'zi rus zodagonlari juda ko'p turkiy aslida.
Mana qarang Sheremetyevlar, Shermuhammadbek. Turki. Ha Sheremetyev aeroport bor-ku nomi. Sheremetyev turk u tatar knyazi asli. Bobolari tatar knyazi. Biz faqat Yusupovlarni bilardik. Yo, Yusupovlar mana u juda ham ko'p. Yuzlab knyazlar o'sha Rossiya. Turgenevlar. Turg'unov, Turgenev. Turgenev, Turg'unov. Asli turk. Yoki Kantemir. O'sha Moldaviya knyazi Kantemir. Xon Temir-ku. Hatta Pyotr bir qiziga uylanmoqchi ham bo'ladi-ku, salq oladi-ku o'sha Kantemirning qiziga. Bizga kuyov bo'lib qoladi. Ha, kuyov, aha, kuyov bo'lib qolishi mumkin. Kantemir, Xon Temir o'sha Moldaviya knyazi. Ko'p unaqangi, juda ham ko'p bo'lgan ruslarning nimasida, endi Yusupovlar haqida-ku hamma biladi. Endi Yusup, Yusupovlar hatto o'zgartirmagan hamda familiyani. Mana shu Bekov, Bekovich Cherkasskiy. Turk asli Tatur. Ismi nima edi uni? Bekov Cherkasskiy. Bekov Cherkasskiy asl ismi bor edi. Men ham hozir yodimda yo'q. Shuni ham o'g'ri muxlislarga aytib ketaylik. Endi mana bularni ota bobolarini bilib oldik. Davlat Girey. Ha, Davlat Girey. Davlat Girey Mirza. Davlat Girey Mirza, ko'rdingizmi? Rossiya imperiyasini ko'targan o'zi asli men to'g'risini aytaman, tatar knyazlar va nemislar. Rusni ko'targan haqiqiy biz turkiy tatarlar va nemis germanlar deb o'ylaymanda. Shotlandlar, mana ko'pchilik Shotland bo'lgan hatto. Shotland? Shotlandiya. Yo, Shvetsiyami? Shotlandiya. Lermontov asli Shotland nabirasi. Shotland qayerda? Shotlandiya, Angliya tarafida. O'zi Rossiyani ko'targan Angliya-ku, inglizlar-ku. Bekorga inglizlar yordam bermadi. Jenkinsonlar bekorga kelmagan. Juda ko'p asli tagini olib qarasak, yo tatarga borib taqaladi, yoki o'sha yevropalik shved, nemis, hatto Shotlandga ham borib taqaladi. Yoki fransuzga ham borib taqaladi ko'pchiligi. Qani boygina aytib ketinglar ixtiyorlarga, chunki qiziqtirib qo'ysiz. Xo'p. Kalchakning ajdodi turk harbiysi bo'lgan. Ha, turk harbiysi bo'lgan. Bosniyalik serb Ilyas Kalchak yoki Ilyas Kalchak. Ilyas Kalchak yoki Kalchak Pasha. Kalchak Pasha, shunday. Dnestrdagi xotin qal'asining komendant. Shunday, o'sha yerda asirga olinib va Field Marshal Minix tomonidan asirga olingan. Qarang, uning ikkita o'g'li Mahmudboy va Salimboy. Salimboy Turkiyaga ketar ekan, a Mahmudboy Kalchak Mahmudboyning nevarasida, nabirasida. Ko'ryapsizmi? Juda ham ko'p. Ha, rus tarixini yaxshiroq, chuqurroq o'rgansak, juda ham ajoyib. Endi antiqa nimalar kelib chiqadi tagida. Endi Leninga qaytaylik. Vladimir Ilich Lenin endi mana ko'rdik. Ichi qolmagan bor, tataligi ham bor qonida. Xullas, o'sha boya aytdim, momosi Anna Alekseyevna Smirnova asli qolmoq bo'lgan ekan. Qolmoq bo'lgan ekan. Ya'ni Leninning ota tarafidan momosi. Buvisi qolmoq bo'lgan ekan. Vladimir Ilich Lenin endi oilasi haqida nima qilaylik? Bularni endi ko'rib o'tdik. Ha, bular qarang. Mariya Aleksandrovna Ulyanova o'sha boyagi Qozon atrofiga ko'chib keldi dedik-ku, to'g'rimi? Qozon shahri atrofi Kakushkina qishlog'iga va shu yerda u buni onasi vafot etadi. Boyagi dadasi vrach bor edi-ku, fizioterapevt Aleksandr Dmitriyevich Blank. Buni nima deydi? O'zini qaynsinglisiga uylanadi. Ya'ni bularning onasi o'lgandan keyin, Leninning momosi vafot etgandan keyin bu o'zini qaynsinglisiga uylanadi. Fon Essen degan ayol bo'ladi. Albatta, bu ma'lumot qilinadigan holat emas. Bu ma'lumot qilingan holat emas. Bu ayol ham uzoq yashamaydi va 3-chi marta uylanadi boyagi o'sha 3-chi xotinga nima qiladi va Leninning onasi xolasinikida katta bo'ladi. Leninning onasi xolasinikida katta bo'ladi va o'sha yerda bular o'sha Vasilyevmi degan odam, o'sha ta'limda ishlaydigan odam bilan mehmonga borganda Leninning dadasi o'sha nima bilan tanishib qoladi. Ilya Nikolayevich bilan o'sha qaysi bu bir ta'limda ishlaydigan, sohasida ishlaydigan odamnikiga mehmonga borganda, mehmondorchilikka borganda Ilya Nikolayevich ham kelib qolgan bo'ladi. O'shanda ikkalasi topishib qoladi va keyin turmush qurishadi. Ya'ni bitta o'qituvchining uyida tanishib qolishdi va chunki u ham o'qituvchida asli. Va ular turmush qurishdi. Bular endi qarang, to'y 1863 yil 25 avgust kuni o'sha Kakushkina qishlog'ida bo'lib o'tadi. Ya'ni Leninning onasining. Chunki onasi baribir davlatmandroqda, otasidan ko'ra davlatmandroq va o'sha yerda Cheremishevo degan qo'shni qishloqda, Cherkovda bular nikohdan o'tishadi. Xullas 1863 yil o'sha nikohdan o'tgan bo'lsa, uni qarang, 8 ta farzand ko'rgan. Hayrat o'zi Lenin, Vladimir Ilich Leninning o'sha 8 ta Lenin o'zi 4-farzand.
Lenin'den aldım bittesi yaşlıkta öyledi, şey bir nümesi. Kız bala öyledi nüme buladı. Ondan karak. Birinci farzant Anna Ilinichna Ulyanova. Anna Ilinichna Ulyanova Yelizarova. 1864, 1935 yılgacha yaşagan. En uzak yaşagan ayol. Lenin'in opası. Lenin'in opası. Apas, Anna Ilinichna Yelizarova. Bu quvg'inga uchramagan boshqami? Yo'q, bu Stalin bilan sal bu ham chap bo'lib qoladi. Stalin buni ham ancha azob nima qilgan, buni ham qisgan, haliga nima deydi? Ezgan. Toza ana qilmagan-ku, surgun qilib yoki yo'qotmagan-ku, lekin uni qarangki, o'sha bu nima, nima uchun kelishmadi Stalin bilan? Bu bir kitob chiqarmoqchi bo'ladi. O'sha 30-yinchi yillar, o'sha Anna Ilinichna Yelizarova Ulyanova, Yelizarov degan odamga turmushga chiqqani uchun Yelizarova familiyasi. Yelizarovni qarang, Lenin bor-ku, shu kuyovini, nima deydi, podshasini Vladimir Lenin 17-yil nimaga erishdi-ku, hokimiyatga chiqdi-ku, to'g'rimi? O'sha Rossiya imperiyasi hokimiyatga chiqqandan keyin o'sha podshasi Mark Yelizarovni yo'l va axborot xalq komissari, ya'ni ministr qilib qo'yadi. Poçta ve yollar ministre koyar. Demi, Uruguay maçlı başlandı. Ba, albatta, gördünüz mü? Yani Leyla'nın cidden mahtaşadı, lakin nepotizm boğmadan değişti. Kamunizmin yolu alanı. Boğan nepotizm. Uzun poçasını... Cidden boğan. Uzun poçasını, doğru, uyan inkılapçı boğandır, bari bir nepotizm de uzun poçasını o şey nemege koyup koyadı. Transport ve yol, yol ve akbarat ministre sıfatı. Lakin bu adam vafat etedi, şey, içtirileme dedik, tif. O'sha kasallikdan vafot etgandan keyin Anna Ilinichna yolg'iz o'tadi. Farzandi bo'lmagan. Ularning o'zi ko'p farzandi bo'lmagan deyarli butun Urug'ay aymog'ida. Faqat o'sha Dmitriy o'sha ukasining farzandi. Hozir uni ham ko'rib o'tamiz. Eng qizig'i qarang. Anna Ilinichna Ulyanova 34-yil asar yozadi-da o'zini o'sha sulolasi haqida. Ulyanovlar sulolasi haqida. U vaqtda o'sha SSRda yashagan. Ha, SSR 30-yillar Stalin, eng Stalin zamoni. Ya'ni men u vaqtda chiqib ketmagan demoqchiman. Yo, hali chiq. Yo, bu umuman chiqmagan. Hali Anna Ilinichna chiqmagan hech qayoqqa. Boyagi pseudo ukasi u endi bo'lmagan narsa, u uni hech uni unutinglar, u pseudoligi. Anna Ilinichna 34-yil o'sha Ulyanovlar oilasi haqida o'sha asar yaratadi. Nima deydi haligi? Shajaraviy asar. Va u asarda o'zini o'sha yahudiylarga taqalish haqidagi punktlari bordi-da. Afsuski Stalin bu asarni keyin taqiqlaydi. Ya'ni mana shu yerda mojaro chiqadi ikkalasi o'rtasida. U Stalin Anna Ilinichnaga, ya'ni taqiqlaydi. Leninni opchasiga bu asarni taqiqlatadi. Va o'sha yerda bu ko'p siqiladi bu ayol, ko'p haligi bo'ladi va 1935 yil vafot etadi. Endi men o'sha sabab bo'lgan demoqchi emasman, lekin bari qandaydir ta'sir bo'lgan bo'lsa kerak Stalin bilan bu o'rtasidagi mojarolar. Yana bitta qiziq voqea Anna Ilinichna haqida. Endi nima uchun Leninning oilasi haqida chuqurroq kiryapmiz? Endi tomoshabinlar zerikmasligi uchun aytmoqchiman. Hali bu ko'p ko'rsatuv qilamiz Lenin haqida. Bu hali men u faqat oilasini tanishtiraman. Bu dunyoni o'zgartirib yubordi-yarmi? Katta shaxs-ku endi. Eng qizig'i qarang, o'sha opchasi Anna Ilinichna boqib oladi farzandlarni. Ularning ichida bo'lg'usi nimani Tayvanning prezidenti Chizan Zingo ham bo'lgan ekan. Chiang Kai-shekning o'g'li. Chiang Kai-shekning o'g'li Moskvaga kelib o'qiydi-ku. Gomindanchilar o'sha Xitoy Respublikasining prezidenti Chiang Kai-shekning o'g'li Chizan Zingo nimada o'qiydi Moskvada va bu boyagi farzand qilib oladi buni. O'ziga asranda qilib boqib olib, buni tarbiyalab Leninni opasi. Leninni opchasi o'sha opasi. Opasi Gamindanchilar. Ha, Gamindanchilarni o'sha nimasi? Keyin o'sha bu kishi hatto ruscha familiya oladi. Nikolay Vladimirovich Yelizarov. Ya'ni Yelizarovning o'g'li degan ma'noda Nikolay Vladimirovich Yelizarov. Va hatto bitta rus ayoliga uylanadi, Faina Ipatyevna Vahriva, Vahrivaga. Uni olib ketsa kerak. Olib ketadi u prezident, u birinchi xonim bo'ladi Tayvanni. Tayvanga prezident bo'ladi bu kishi keyinchalik. Chizan Zingo. Chizan Zingo, ana internet ko'rishingiz mumkin. Chizan Zingo. Televizorda nimadir muammo bo'lyapti. Aha. Opchasi haqida ham juda ham ma'lumotlar ko'p, juda ham ma'lumotlar ko'p. Endi qarang. Yaqinroqdan olib kelib, ana husgan bo'ldi. Aha, ko'pchilik mana nima qiladi? G'ayratxo'ja, aslida bular nima uchun Ulyanovlar oilasi mana nima yaxshi oila edi-da, G'ayratxo'ja. O'qimishli, masalan, ko'pchilik havas qilgan ekanda shularni oilasiga. Borsak, mana ko'p o'sha zamondoshlar aytar ekan, Ulyanovlar oilasiga borsak, o'sha
İlya Nikolayevich juda ham bir nima deydi? To'g'ri, o'zi bir nima deydi haligi, ko'rimsizroq. Nima deydi haligi? Istarasi ham uncha issiq odam emas edi. Sovuqroq odam edi. Kam gap, lekin juda ham ziyoli nom. Masalan, o'sha haligi o'tirib qolsa ham ilmiy gaplar bir o'zini bosib olgan, hovliqma odam emas. Bir juda ham bir haligi odam bo'lgan ekan-da, oilaviy muhit nima deydi, ochoq deydi-ku, oilaviy o'choq bularda juda yaxshi edi. 8ta farzanddan afsuski afsus kimas, endi ikkitasi vafot etadi. Ya'ni 6ta qoladi. Men hozir bittasini aytdim. Opchasini aytdim, birinchisini aytdim. Oila juda ham nima edi? O'sha borsa deydi, mana mehmondorchilikni ko'p qilgan bular, masalan, o'qituvchilar kelib turgan, maktab o'sha direktorlari kelib turgan, kollej assessorlari kelib turishgan. Doimo xonadonlar ochiq, o'sha bayramlarni uyushtirishgan, kitob o'qishgan, xullas ziyoli normal oilada. Bu terrorizmga mutlaqo bular hali hech qanaqa inqiloblarga bir aralashmagan oila. O Stalinning bobosi bo'lsa, inqilobchi bularning urug'ida bo'lmagan. Lekin qarang, mana shu nima uchun men opchasi haqida hozir to'xtalib o'tdim. Afsuski, mana shu opa, o'sha boyagi katta opa, Anna Ilinichna Yelizarova Ulyanova birinchi bo'lib Peterburgga borib, o'sha yerda terroristlar bilan, o'sha xalq voliyasi bilan shu o'zi aslida mana shu ayol opasi boshlagan. Mana shu ayol sababchi o'zi hammasiga. Keyin o'sha Aleksandr akasi nimaga kirib ketadi? Balki mana shu opasi orqali ham ko'p tanishib qolgan bo'lishi mumkin davralarga kirib. Endi akasi haqida gaplashamiz. Rasmi bo'lsa ko'rsatib yuboring. Aleksandr Ilich Ulyanov akasi, Vladimir Leninning akasi. Aleksandr Ilich Ulyanov 1866-yil, 1887-yil. Так, 21 yoshida qatl qilingan. 21 yoshida qatl qilingan. Qarang, Sasha deyishadi, Aleksandr Ilich Ulyanov. Bu oilaning yulduzi edi. O'zi ham Vladimir Lenindan ko'ra bu nima deydi? Kelishkarroq. Ya'ni qomati ham tikka. Unday ko'rinishi ham bir sal bulardan ko'ra ancha nima edi, ajralib turadigan. Ham nima deydi? O'qishi ham juda ham zo'r bo'lgan. Gimnaziyani oltin medalga bitirgan. To'g'ri aytishlari mumkin, otasi albatta otasi amaldor bo'lgandan keyin, o'sha ta'limda bo'lgandan keyin oltin medal oladi deyishlar, yo'q, unaqa emas. Rostdan ham haligi bo'lgan, o'qimishli bo'lgan Aleksandr Ilich Ulyanov. Nurbek jo'natdim shuni. Aleksandr Ilich Ulyanov. Qarang, bu oltin medalga bitirdi. Hatto fizika matematikada Sankt-Peterburg universitetiga o'qishga kiradi. Sankt-Peterburg universitetining fizika matematika fakultetida. Ya'ni ilmiy ishlar ham boshlab yuborgan ekan. Hatto buni bir qanaqadir ilmiy ishi muhokamalarga sabab bo'lib, o'sha Peterburg hatto eng katta olimlarni ham o'ziga tortgan joylari bo'lgan ekan. Bu yulduz edi, bo'lg'usi nima deydi? Bir olim edi. Bir fizik, matematik olim bo'ladigan yigit edi. Salohiyat bor edi, hayrat qilish. Lekin bu noto'g'ri yo'ldan ketdi. Endi to'g'ri nimalar aytishi mumkin, mana o'sha Leninning akasi Aleksandr Ilich Ulyanov mana studentlik payti tushgan. Buni qarang, otasiga ham o'xshab ketadi. Lenindan ko'ra ko'proq menimcha otasi. Keyingi suratda oilaviy. Aha, oilaviy nimasini ham ko'rsatdi. Oilaviy rasm bor, shuni olib chiqsang. Aha, oilaviy suratini ham ko'rsating. Buni qarangki, G'ayratxo'ja bu universitetga kirdi. O'sha birinchi kursda haligi aytdim-ku, Nichayev aytganday, yaxshi, mana oilaviy. Ha, kattalashtirasiz. Oilaviy kattalashtiring. Ha, ana tepadagi akasi Aleksandr. Ha. Ana opchasi nimada turibdi? Yana kattalashtiring. Mana yana kattalashtiring. Ha, Ilya Nikolayevichni yelkasiga qo'lini qo'yib turibdi-ku. Bu katta terrorist. Katta terrorist, ana bu Aleksandr Ulyanov akasi. Nariga opchasi boya, katta opchasi. Hamma ishi shu boshlangan. Hamma ishi mana shular boshlagan. Lenin qaysi biri bu yerda? Lenin mana pastdagi, dadasining pastida. Chapda turibdi-ku. Ha, kattaroq. Bunday qo'lini bunday qo'yib turibdi-ku. Mana bu kasini pastdagi. Bu kichkina uka, Dmitriy. Qarang, endi aytadiki, bib binoy oila deydi. Bib binoy oila, bib binoy oila.
Aleksandr Ulyanovga qaytaylik. Yani Aleksandr Ilich Ulyanovga qaytaylik. Yaxshi o'qiyapti. 6 medal bilan bitirgan yigit. Bo'lg'usi olim. Bo'lg'usi olim rostdan ham. Agar buni nima deydi? Agar yaxshi o'qib universitetda, o'sha Sankt-Peterburg universitetida bunga juda ko'pchilik olimlar anov qiladi. Nima deydi? Sen o'qib bo'lajak olimimsan, Rossiyani kelajagisan. O'qigin, anov qilgin desa, haq birinchi kursda tasavvur qiling. Hali o'qib katta odam bo'lib ketish kerak edi bu. Lekin buni qarangki, o'sha yoshlarga qo'shilib qoldi, haligi narodnaya volya. Aytdim-ku, naroda volyasi, ya'ni haligi terroristlar guruhi. O'sha Nishayevlar davridagi. Bu o'sha nimaga kirib ketdi. Ya'ni bularda zemlyachestvo degan narsa bo'lgan, Rossiya o'sha universitetlarida talabalar bizda ham bo'lardi, Surxondaryo, zoma-zomalik qilardi. U o'zi o'sha Rossiya imperiyasi. Mahalliychilik. Mahallich shu o'zi Rossiya imperiyasidan kelib kelgan, bizga ham kirib kelgan mana shu narsa. Ya'ni Sankt-Peterburg, Moskvada universitetlar, katta-katta uni Kiyevda katta universitetlar, boshqa joylardan kelgan odamlar bari vatanini sog'inadi, to'g'rimi? Masalan, Sibirdan kelgan Sibirni sog'inadi, Rizandan kelgan Rizanni. Bular ham o'sha Simbirskdan kelgan yoshlar, albatta har bir o'zini mahalliy guruhlari bor edi. Va o'sha guruhlar to'planib, choy ichishadi, ovqatlanishadi. Bu qaysidir studentnikida, talabanikida kechalar o'tkazishadi. Xullas, ana shu kechalardan birida bu Aleksandr Ilich Ulyanov o'sha Naroda Volis, ya'ni xalq irodasi partiyasining a'zolari bilan tanishib qoldi. Afsuski. Ularning ichida student talaba Sheveryov degani bor edi. Sheveryov mana shu Sheveryov nimani Aleksandrni yo'ldan urdi. Aleksandrga qarab zo'r savol beradi-da. Podshoni mana otilganiga yaqinda 6 yil bo'ladi. Aleksandr 2 ni o'ldirganimizga 6 yil bo'ladi. Bunisini ham o'ldirsak yomon bo'lmasdi. Shunda Aleksandr aytadi, siz terrorist, bu hali terrorist bo'lsangiz kerak, terrorist bo'lishga hali loyiq ekansiz desa, men o'zi terroristlar guruhidanman-da men deydi. Xohlasangiz sizni ham qo'shib olamiz dedi. Yoshlar haligi biz o'sha nimalarni davom ettirishimiz kerak. Inqilob nimasin? O'sha Nechayevni haligilarini davom ettirishimiz kerak biz desa, Lenin akasi birinchi ko'nmaydi Aleksandr. Yo dedi men bu yo'ldan keta olmayman, lekin qo'limdan kelgancha sizlarga yordam beraman. Masalan, moliyaviy boshqa tarafdan yordam berishim mumkin, lekin men sizlarga qo'shila olmayman deb boshida rad javob berdi. O'sha Aleksandr Ilich Ulyanov, ya'ni Sasha deylik. Lekin bir nechta mana shu nimalardan keyin ular o'z tarafiga og'dirishga muvaffaq bo'lishdi. Endi bitta kechada ko'nmasligi mumkin. 2-chi, 3-chi, 4-chi, 5-chi uchrashuvdan keyin bu kirishib ketdi. Endi yomonga yaqin yursang, qorasi yuqatdi dedi-ku, bu ilmni unutdi-da, bu yo'lga o'tdi-da. Terrorizm yo'liga o'tdi, isyonkorlik nimasiga yo'liga o'tdi. Bu yerda keyin Sheveryov buni o'sha nimalar bilan tanishtiradi. Andrey Ushkin degan bilan, Generalov bilan, Osipov degan odamlar bilan tanishtirdi. Ya'ni terroristlar guruhiga olib kirdi. Dastlab bu aldadida buni Sheveryov. Biz katta haligimiz o'ylama dedi. U haligi xalq irodasi tarqab yo'q bo'lib ketmagan dedi. O'sha 1881 yil podshoni o'ldirganimizdan keyin bizni tormor qildi-ku rostdan ham. Biz hali tormor bo'lmaganmiz. Bizning orqamizda qudratli kuchlar bor dedi. Bizni moliyaviy ta'minlab turgan kuchlar bor deb aldadi buni. Ulyanov kirgandan keyin qarasa bor yo'g'i 3-4 kishi ekan bular. Unaqa katta hech qanaqa katta guruh hammas ekan. Hech qanaqa moliyaviy bir nimasi ham yo'q ekan. Eng dahshatlisi Ayrat Hoca bu oltin medalini sotdi bomba tayyorlash uchun. Ana sizga. Oltin medalini sotdi. Qani pul? Qani moliyalashtirayotgan degan odamlar yo'q. Sashani aldashdi. Xullas Sasha kirib ketdi. Yana eng qizig'i podshoni o'sha haligi Aleksandr 2 ni o'limi kuni 1 mart kuni 1881 yil 1 mart kuni o'ldirilganda Leningrad, Sankt-Peterburgda haligi nima Yekaterina kanalida, o'sha hozir Gribayedov kanalida. O'sha kuni yubiley, qarang, 1887 yili 1 mart kuni bular o'sha yubiley 6 yilligida Aleksandr 3 podsho nimaga o'tish kerak? Nevskiy ko'chadan Petropavlovsk qo'rg'oniga o'tib, nima deb panixida, ya'ni otasini o'sha o'lgan kuni uchun u haligi is chiqaradiki biz o'shanaqa nimaga o'tish kerak aravada. O'shanda portlatamiz. O'shanda portlatamiz deb bomba tayyorlayapti bular. Oltin medalni sotgan. Hali bomba tayyorlash uchun. Ya'ni Sasha qolib ketyapti-da. Soddaligini qarang buni. Ya, uni qarangki, operatsiyadan bir necha kun oldin Sheveryov boyagi buni olib kirgan nima bor-ku? Terroristik guruhga olib kirgan Sheveryov mazam qochdi deb Qrimga ketib boradi.
Kırım'a ketip kaldı. Mana hakiki Ali teröristlerinin yüzü. Yüzü. Mana bunu ahmak kılıç. Ahmak kılıp. Ahmak kıldı. Bu beçara Aleksandr, o şey, Sasha, yani beçara mesela yani, aldandı da, yaş da hali, yaş balalı. 21 yaşlar, bala da hali, o katta adammıştı. Aldandı ve bütün operasyonu, rahbar özü bulup kaldı. Hem mesajçı, en rahbarımı sensin, tamam. O şevirip gitti o davalanışı. O kasal bulup kaptı, mazası kaçıp gitti Kırım'a. Teröristi şu ahval. Ha, bunge hem anıma bunge düştü anıma haliye. Operasyon başlar. Yaxshi operatsiyani bu boshla. U bombani tayyorlatadi, haligi qiladi. O'sha Sankt-Peterburgda nimani bomba tayyorlashdi bular. Qarang, bombaga ana qo'shishadi. Zaharli moddalar qo'shishadi, G'ayrat Xo'ja. Haligi Askolka portlaganda bitta kichkinagina parchasi tegsa ham podshoga o'lish kasal bo'lib o'lib ketadi. Kasal bo'lib o'lish kerak. Qarang. Juda ham yovuz onada. Juda bir yovuz. Yovuz ana o'sha boyagi o'sha terroristlarni davomchilarida bular o'sha xalq irodasini, xalq irodasini. Keyin bular qarang tayyorlandi, anov qildi. Lekin ular soddaligini qarangda bularni. Anov qilib qo'ydi bittasi. Nima deydi? Politsiya, maxfiy politsiya, ya'ni tayinli politsiya bor-ku, u tekshiradi-ku. Har bir yosh studentlarni, talabalarni tekshiradi-ku. U ular ahmoq emas-ku. Bundan tashqari Aleksandr 2 o'lgandan keyin Aleksandr 3 juda ham qattiq olgan. O'sha politsiya qattiq ishlaydi, prokuratura qattiq ishlaydi, tergov. Bironta chivin uchaligi uni nimasi bilaligi emas. Uchishi mumkin emas Sankt-Peterburgda. Shunda bulardan qaysidir bittasi xat yozib qo'yadi kimgadir. Biz buni ahmoqligini qarang. Yosh bolalarda biz deydi mana shuni shunaga tayyorlanyapmiz. O'sha tayyor tur deb qaysidir jo'rasiga xat yozganda, u politsiya o'qiydi-ku tatlarni. Pochtadan yuborganding. Tappa ushlaydi hammasini. Birinchi bor Aleksandrni ushlashadi. Chunki rahbarimiz shu deb mana qilingan. Aleksandrni ushlashadi. Aleksandr hali bir necha kun qolgan hali qilmaga, terakt nimaga. Hali nima deydi? Hali ulgurib, hali bo'lmagan u terakt. Tayyor lekin bular, tayyor bo'ladi. Lekin politsiya shuna chaqirdi buni. Birinchi xuddi suhbatga chaqirishadi. Hozir mana suhbatga chaqirishadi ba'zi birovlar. Qaytib kelmaydi suhbatdan keyin. Uni suhbatga chaqirishdi va suhbatda nima deydi? Hammasini bular faktlarni ko'rsatgandan keyin Aleksandr tushundi. Birinchi yo'q dedi. Meni aloqam yo'q, boshqa degandan keyin bular shuna faktlarni ko'rsatgandan keyin Aleksandr tan oladi. Buni keyin qamashadi. O'sha yerda qamashadi. Nimaga? Mijja qoqmaydi o'sha birinchi kun deysan, mijja qoqmaydi. Hammasini tushundi bu nima qilib qo'yganligini. Va bular hammasi qo'lga olinadi. O'sha Shevirovni ham qo'lga olishadi Qrimdan, Andreyevskini ham, Generalovni ham, Osipovni ham, hammasini. O'sha bomba tayyorlaydigan o'sha Dubaykami degan bo'lgan o'sha eng katta uni ham qo'lga olishadi. Xullas, hammasi hibsga olindi. 15 kishi hibsga olinadi. 15 kishi o'sha barcha terroristik guruhdagi a'zolari va bular o'sha endi qatl qilinish kerak. Hammasi qatl qilinish kerak. Endi onani ha aytmoqchi bu narsani sal nima qilibman? Biroz oldinroq ketibman. Bularning otasi o'ladi. Hali bu voqealardan sal oldin o'sha ota yaxshi ham buni otasi ko'rmay o'tib ketdi. Bu kulfatni ko'rmay o'tib ketdi. Ya'ni o'sha Ilya Nikolayevich Ulyanov bir yil oldin 1886 yili o'sha nimada Simbirskda vafot etadi. Ya'ni nima deydi? O'sha kuni xursandchiligida otasi aliga olgandi. Imperatordan qandaydir medal. O'sha nima? Georgiy medal emas, sal boshqacha Anna medalimi? Shunaqa medal olgan. Shuni yuvayotgan paytda bular hammasi ko'proq ichib yoradimi o'sha kuni yoki ko'proq ovqatlanib yoradimi? Xullas miyasiga qon quyilib, o'sha mazasi qochib vafot etadi. Bu oilaning baxtsizligi edi, o'sha eng katta baxtsizligi otasi o'lgan. Endi barcha umid Hayrat Xo'ja mana akada aytdi. Aleksandrda aytdi. Barcha umid. Butun oila mana shu akamiz endi oltin medal bilan bitirgan kattaligi bo'ladi deb bundan umid qilyotgandi. Bu ham tabiiy. Otadan keyin ota edi, deb. Otadan keyin ota edi. Endi butun oilaning ahvolini bu terroristlar qo'shilib buni qarangki, kechagina hamma bular butun mana shu oilani yaxshi ko'radigan Simbirsk hamma voz kechdi birdaniga.
kecha bularni hamma qo'llab-quvvatlaydigan odamlar, hammaligi odamlar buni dadasini obrosi bir tiyin. Albatta kimga yoqadi bu bir tiyin. Bunaqa to'dalarga qo'shilib qolganlar. Vladimir Ilich o'sha paytda hali gimnaziyada o'qiydigan yigit edi, yoshgina yigit edi. 16 yosh. Taxminan 16 yoshlar. Ha, 17 yoshga yaqin yigit edi. Valodiyaga hamma bigiz qilib ko'rsatar ekan, o'qituvchilar ham. Biz seni akangga oltin medal bersak, nima qilib yuribdi sen akang u yoqda? İmperator Hazreti Ali'lerine suikast kılınan Ablah'ın ünvası. Tasarruğun Leylin'in kandı ahvalda o aile. Hemen bir kız kılıp kursu yaptı. Ona şorluk ne indi yapırma koyuyorum. Ona şorluk uyakka yugurgen, barca tanışlarına hatlar yazgen, uyakka yugurgen. Bu olası köyünde kutkarış gerek bu olanı. Hatta arabada Petirburg'a geçiş gerek de bu. Yani Simbirsk uzak mı Sankt Petirburg? Bir anda araba kaşı razı bulmaydı bunun anasını alıp geçiş. Oylayıp görüyorum. Hemen araba kaşılar mı hatta? Yüzü görüldü. Saltanatka karşı çıksan ana şunu de. Hemen senden yüzü görüldü. Çünkü saltanatka karşı çıkış yakışma. Ne dedi? Oyla ne kılış gerek. Hullas ona bordi. Petirburg'a bordi. İşte imperatorun nimalarga xatlar yazadı. Uçuraş maksup oladı. Tergov davom etyapti. Ve imperator Aleksandr 3. bu onaga fakat uçuraşka ruhsat beradi. Oğlu bilen. Yani o'sha Leylinning akasi Aleksandr Ilich. Yani u imperator orqali ruxsat olgan. İmperator faqat imperator ruxsati bilan kiradi. Ona. Qancha tanishlarini ishga solib, o'sha imperatorga xat kiritgandan keyingina imperator o'sha onaga ruxsat berdi. Endi ona kirgandan keyin o'sha o'g'li o'sha Aleksandr oyog'iga yiqilib yig'laydi onasini. Kechiring onajon, men nima ish qilib qo'ydim? Men sizni o'ylamabman. Ona endi tamam bo'lganda nima qilib qo'yding? Men bunday bo'lishini bilmagandim deb endi yig'laydi, boshqa qiladi. Endi ilojiyaligida u foydasi yo'q deb yig'lashlarini. Aleksandrga aytishadi, o'sha prokuror bor edi, Knyazov degan prokuror bularni o'sha nimasi tergovda. Knyazov prokuror Knyazov aytadiki, onasiga maslahat beradi, o'g'ling agar deydi. O'g'ling podshoga kechirim af so'rab xat yozsa, balki shunda biz hali aniq emas. 100% garantiya yo'q. Podsho kechirishi mumkin faqat butun umrli qamoq jazosiga. Ya'ni o'ldirmaydi. Bir umr Shlisselburgda yotibdi bu, zindonda. Shlisselburg degan joy bor Sankt-Peterburgda, Neva nima ko'lning yonida. Hali Ladoga ko'li yonida. O'sha yerda zindonda yotibdi. Shunda Aleksandrga mana shu gaplar aytilganda, Aleksandr nima deydi? Men bu himmatni qabul qila olmayman. G'ururni qaranglar. Yo, g'urur emas, bunday deydi. Bir umrlik qamoq men uchun o'lim, o'limdan ko'ra yomonroq-ku deydi. Kitob mumkin emas ekan, faqat ilm yaligi, diniy kitoblar. Faqat bu revolyutsioner uchun o'limda. Menga hech qanaqa kitobga ruxsat yo'q ekan, faqat diniy kitob o'qir ekanman. Keyin hech qayerga chiqmas ekanman. Bütün umr zindonda. Faqat o'sha aylanish uchun 1 soat olib chiqishadi, o'sha nimaga? Zanjir bilan. Qo'l oyoq zanjirda. Yo'q deydi. Undan agar rozi bo'lganda balki o'sha bu inqiloblar bilmadim. Lenin inqilobdan keyin buni qutqarib olishi mumkin o'lmay qolsa. Lekin bu nima qilsa, yana bitta gapi bo'lgan ekan Aleksandrni. Bunday degan ekan. Tasavvur qiling degan ekan. Duel. Duelga chiqding. Va o'q otding raqibingga. O'q otdingda keyin raqibingdan o'qing tegmadilar, raqibingga qarab aytyapsan. Menga af qil deyapsan. Af otma menga. Meni kechir deyapsan. O'zing otib qo'ygansan. Ha, sen otib qo'ygansan. Hozir meni ahvolim shunday. Men o'zimni o'qimni otdim. Men endi podshodan qanday so'rayman dedi. Meni af et deb. Shuning uchun rasa vijdon qiynalgan ekanda. Vijdon juda ham qiynalgan. U hatto do'stlar o'sha boyagi qolganlariga borib hibsga olingan 15 ta qolgan nimalarga. Paddellik o'rtoqlariga aytadi. Hamma aybni menga qo'yinglar deydi. Mana shu qilgan hammasini desa prokuratura buni ko'rib chiqadi, o'sha nima deydi, yo'q deydi. Bular bu nima o'tmaydi deydi. Bittasiga aro qilma hammasi deydi. Hammasi nima qilma. Hammasi qatl qil. Hammasiga qatl nimasi chiqadi. Hammasi otiladimi? 15 kishi dorga. Yo'q, hammasi osilmaydi chunki ularning 10 ta hammasi nima baribir yozgan, o'sha bir nechta Leninning akasidan tashqari yozmaydi, af so'ramaydi. Qolgan hammasi af so'rab yozgan podshodan. Ularning 10 tasi haliga qilinadi. Af har xil suroqlar, muddatlar beriladi. Umrbod, kimgadir 30 yil, kimgadir 20 yil shunaqangi muddatlar bilan nima qilib berildi, lekin mana bu o'sha
Shivirov, Andriyushkin, Generalov, osha Lenin akasi Ulyan Osipov 5 kishi qatl etiladi. Ya'ni Shlisselburgda bular dorga osilib qatl etiladi. Oila uchun qanaqa? Bu oila uchun dahshatli zarba edi. Ya'ni ota yo'q. Dahshatli zarba edi. Mana shu zarbadan keyin Leninning onasi osha ko'tara olmadi, Simbirskda bular boshqa yasholmasligini tushundilar va Simbirskdagi uyini sotib, ular boshqa joyga ko'chadilar. Osha qishloqqa bir ko'chadilar. Keyin yana bitta nimasi bor-da, endi oilasi haqida yana biroz davom ettirib qo'yaylik. Leninning keyin nimasi? Lenin 3-chi farzand deylik, chunki yoshlikda o'lib ketganlarni hisoblamaymiz. Bular 6ta deb olaylik. O'zi 8ta bo'lgan, 2tasi yoshlikda vafot etib ketgan. Lenin 3-chi farzand deylik. O'zi 4-chi farzand edi, lekin bittasi o'lgan uchun bu 4-chi. Akasi o'lgandan keyin bu 2-chiga aylandi, to'g'ridan-to'g'ri 2-chi farzandga aylandi. Lenindan keyin Olga Ilinichna Ulyanova. Bu Olga Ilinichna Ulyanova juda ham bir hali nima hoksor, juda ham bir yaxshi qiz edi. Deyishadi buni. Juda kam umr, juda uzoq umr ko'rmaydi. Bor yo'g'i 20 yosh yashaydi. Bu hatto nima deydi? Peterburgdagi haligi oliy janob ayollar deydi-ku, nima deydi haligi? Blagorodnykh devits. Bestujev ayollar kursida bu talaba ham bo'lgan, o'qigan. Juda ham yaxshi qiz edi, hoksor, bir haligi kamtar. Lekin bu mana shu oshqozon, bu ham oshqozon tifi, oshqozon kasalligidan vafot etadi 20 yoshida. Va Leninning ukasi, ya'ni 5-chi farzand, Lenindan keyin Lenin 4-chi bo'lsa, bu 5-chi farzand Dmitriy Ilich Ulyanov. Dmitriy Ilich Ulyanov 1874-1943 yilgacha yashagan Leninning ukasi. Derbt universitetida o'qigan, bu medik bo'lgan, harbiy vrach bo'lgan. 1917 yil Qrimda o'sha nima ham o'sha bolsheviklarga qo'shiladi keyinchalik. Baribir hammasi bular akasi kabi, Lenin kabi butun akukalari baribir shu harakatga qo'shiladi. O'sha bolsheviklar harakatiga qo'shiladi. Buni qarangki, Dmitriy ul eng qiziq bitta faktni nima qilay? Hayratxo'ja. Leninni otgan ayol bor, Fanni Kaplan. Fanni Kaplan. Ana shu Leninning ukasi Dmitriy Ilich Ulyanov Fanni Kaplan bilan 17 yilda Qrimda tanishib qolib, ularning orasida boyagi aloqalar bo'lgan ekan. Axloqsiz aloqalar bo'lgan ekan. Xuddi sevishib qolganmiz ular. O'shunda nima bo'ldi? O'zini kelini bo'ldimi? Endi kelin emas, o'sha mahbubasi bo'lgan, lekin oradan bir yildan keyin bu Leninni otadi. O'sha Fanni Kaplan. Ukasi u bilan tanishdi. Ukasi bu bilan Qrimda tanishib qolgan, hatto yordam bergan ekan Fanni Kaplanga. O'sha haligi ko'zi yaxshi ko'rmagan ekan-da Fanni Kaplanni. Dmitriy Ilich Ulyanov bunga meditsina yordamini berib, ko'zini sal ravshanlashishiga yordam bergan hatto. Qiziq nima? Ajoyib haligi ma'lumot meni ham hayratda qoldirdi. O'sha Fanni Kaplan keyin 1 yildan keyin Leninni otadi. Vladimir Leninni. Nimada hali Mixelson zavodida otadi Moskvada. O'zi o'limiga keyin ko'p shu o'qni ham sabab qilib ko'rsatishadi-ku. Eng qizig'i o'sha Ulyanovlar oilasidan faqat mana shundan farzand nima qolgan? Zurriyot. Qolgan hech qaysinisidan. Ukasidan. Qolgan birontasidan deyarli zurriyot qolmagan. Bitta mana shu kishidan yaqinda 2011 yil vafot etdi. Olga Dmitriyevna Ulyanovna. Buni qizlari bor hozir Moskvada. O'sha Leninlar avlodidan qolgan mana shu Lenin nimasi Leninlar Ulyanovlar Lenin Ulyanov. Demaylik Ulyanovlar oilasidan faqat mana shu Dmitriy Ilich Ulyanovdan demak avlodlar bo'lmagan. Leninda ham farzand bo'lmagan. Ya, Leninda farzand bo'lmagan. Nechi qaysinisida farzand? Hatto Anna va katta opchasida ham farzand aytdim-ku, nimani boqib olgan deb. O'zini farzand bo'lmagan. O'zi bilmadim bularga Alloh shu bermaganmi yo. Endi shunaqa haligi zulm ko'p qilgani uchun endi agar bunaqa davom etadigan bo'lsa, ya'ni dunyoni qolganini ham bilar. Ha. Va oxirgisi, oilaning oxirgisi eng kichkina qiz, Mariya Ilinichna Ulyanova. Bu 1978 Lenindan 8 yosh kichkina. 1937 yil vafot etgan. Bu qiz Sorbonada o'qigan ekan, hatto Parijda. Bu juda ham ko'p nima qilgan, Leninga safdosh bo'lgan. Bolsheviklar harakatiga qo'shilgan. Bular juda o'ziga to'q oila bo'lganmi deyman-da, qarang. To'q oila bo'lgan. 8ta farzand. 8ta farzandni hammasini o'qitish. Uylarini ko'rsangiz, bularni katta-katta mana uylarini ham qo'ying. Voya qo'ydim, nima? Nurbek. Lelining otasi juda ham yaxshi pul topgan. Shuni aytaman-da, qanday bunaqa oilada bunaqa farzandli chiqyapti, qanaqadir isyonkor.
Ya'ni o'zi o'qigan, o'zi ta'lim olgan. Ana ko'ryapsizmi? Demak, tarbiyani to'g'ri bergan bilan yoshlarni ko'proq nazorat qilishimiz kerak-da. Nazorat qilmasak, o'sha studentlik davrida ko'p boshqa oqimlarga kirib ketish ham hech kim. Mana yaqinda bir yigitcha qamalib qoldi-ku. Demak, o'sha paytda nazorat qila olmay qolsak ketdi. Xudo ko'rsatmasin, har birimiz farzandimiz bor. O'ta ehtiyotkorlik bilan har bir nimalarni baribir nazorat qilishimiz kerak. Nazorat qilishimiz kerak. Bu kim uyi? Mana shu Vladimir Leninning otasining uyi. Shu uyda yashaganda bular yoshligida. Kattagina uy ekan. Ha, aytayapman-ku bu xuddi hozirgi bir rayonni bir aligalar bo'ladi-yu, bitta rayonni tuman xalq ta'limini boshqarmasini boshlig'ida gapdi, maktablarni nimasi inspektorida. Hatta otasi o'lgandan keyin ayt mana o'sha Leninning o'sha uy muzeyidagi nima yotoqxonasi, shu Vladimir Volodyani. Kings yana bor. Mana bu nima? Bu o'sha Lenin yashagan uylardan biri. Nimadagi? Qozondagi, adashmasam, Qozonda. Xullas bular mana singlisi o'sha 20 yoshli vafot etgan singlisi Olga Ilinichna Ulyanova. Juda ham yosh ketdi bu. 20 yoshlida vafot etadi. Sankt-Peterburgda. Buni qarangki, bular bir muddat dehqonchilik ham qilmoqchi bo'ladi-da G'ayrat Xo'ja. O'shanda otasi o'lgan. Ha, bu oila endi oila boshlig'i Volodya-ku, to'g'rimi? Ha, Vladimir ham endi Volodya haqida endi chuqurroq ana o'qilaylik. Lenin o'qigan joylar. Birinchi Simbirsk Mumtoz gimnaziyasi. Simbirsk Mumtoz gimnaziyasi. Mana shu yerda biz Sovet tarixi bizga juda ham ko'p haligi chalkash ma'lumotlar bergan ekan G'ayrat Xo'ja. Haligi nima deydi? Lenin oltin medalga bitirgan, bu yoq deyshat. Nafaqat oltin medalga. Keyin Sovet ittifoqi ochlikdan qiynalayotganda o'zini oltin medalini sotib, donni olib kelgandi bizga o'rga chiqqan. O'zi ana akasi u oltin medal bomba yasagan. Bomba yasagan. Shunchalik ham Leninni attestatsini ko'rib chiqdim-da men kecha. Attestatida uchlar bor, to'rlar bor. U qanday oltin medal olgan? Men hayratlandim faqat to'g'risi. Hatto attestatida 3 to'rlar bor ekan Vladimir Leninni. O'zi unaqa yaxshi ham o'qimagan deyshadi Leninni. Qarang, Simbirsk Mumtoz gimnaziyasini bitirgandan keyin, ha, eng qiziq faktni aytmoqman. G'ayrat Xo'ja. Otasi o'lgandan keyin bularga bitta odam yordam berdi. Bu kim edi deng? Kerenskiy. O'sha Aleksandr Fyodorovich Kerenskiyning otasi Kerenskiy bularga yordam beradi. Chunki Kerenskiy o'sha buni otasi bilan birga ishlagan, bu ham o'sha katta bir nimani gimnaziyani direktori bo'lgan. O'sha Simbirsk Mumtoz gimnaziyasining direktori bo'lgan Kerenskiy. Kerenskiy. Mana shu kishi juda ko'p yordam bergan ekan. O'sha hatto buni akasi o'sha terrorizmda ayblanib qatl qilgandan keyin ularni hatto universitetga qabul ham qilishmaydi. Ha, mana attestatimi bu? Yo'q, bu metrskiy, bu metrga. Bu met spravkasi. Buni attestati ham borada, adashmasam bir joyda men ko'rdim kecha. Lekin attestatida bari ko'proq 5li edi. Ha, 5lar bor, lekin bitta 3 4lar ham ko'rdim-da. 4 4 bor edi, ya'ni bilasizmi 4 qaysi fandan? Mantiqdan. Ha, mantiqdan. Ha, bu mantiqdan pastroq baho olgan odam yangi davlat qurmoqchi bo'lgan. Shunday, shunday. Shunday. Endi qarang, o'sha nima? Kerenskiy. Kerenskiy eng qizig'i Kerenskiy bularga yordam bergan ekan, ayniqsa Leninga Qozon universitetiga yo'llanma berishga shu odam o'zida jur'at topa oldi. Demak, yaxshi odam bo'lgan ekanki, hatto bu o'sha Leninning onasiga yordamlar berib turgan keyin, endi to'g'ri bular haqida juda ham bir iflos mishmishlar bor endi u. Mishmishda endi uni to'g'ri deb hali qarash noto'g'ri menimcha. Bular keyin o'sha Fyodor Mikhailovich Kerenskiy yordam bergan. Eng qizig'i qarang, buni o'g'li o'sha Aleksandr Kerenskiy keyinchalik bular ikkalasi muvaffaq hukumat rahbari bo'lib, bu bolsheviklar hukumat rahbari bo'ldi. Ko'ryapsizmi? Xuddi bir taqdirni qarang-da, hali bir-biridan hazil deydi. Hazilmi yoki rost bular Kerenskiyning o'g'li mensheviklarning kattasi bo'ladi, shundaymi? Yo'q, o'sha muvaqqat hukumatni. Yo'q, uzr, muvaqqat. Sotsial nimalar, o'sha nima deydi? O'sha hukumat u SR emas edi, umuman boshqa. Qani, u hukumat mensheviklarga tegishli bo'lmagan? Yo'q, yo'q, u barchani ketdi. U nima deydi? Ha, keyin ajraldi bu. Ha, u yerda monarxistlar ham bor edi. Uni hali ko'rib o'tamiz. Xullas, ular shohni ag'dargandan keyin muvaqqat hukumat bo'lgan. Shunday. Ha, keyin Kerenskiy
Kim tarafı? Kerenski kaçıp getirdi. O Avrupa'da yaşayan 60'inci yıllar geçen. Lekin Kerenski bari zor adam bo'lgan ekan, men nima qildim? Uni rasam asara qilishardi SRPT. Xotinlarning kiyimini kiyib qochib ketgan. Balabatta uni kamsitishardi. Endi. Juda mag'rur odam bo'lgan ekan. 66-yilmi, o'sha shukchiga SSRga kelib ketishga taklif. Ya'ni o'zini vataniga Rossiyaga kelib ketish bo'yicha bu nima qilgan paytda, bunga Sovet hukumatı nima deb aytadi-da, mayli, aliga qo'y shart qo'yadi-da. Mayli, bemalol Sovet vaqtiga kelib ketishingiz mumkin, faqat bolsheviklar hukumatini tan oling. O'zingizning xatolaringizni tan oling, o'sha men xato qilganman, mana bu hukumat to'g'ri kelgan ekan deb ayting deganda ko'nmaydi. Ana erkak. Erkak. Ha, yo'q deydi, sizlar terrorchilar. Bu terroristlar. Sizlar terroristlar deydi, baribir deydi. Yana bitta ma'lumot, eng qizig'i o'sha Fyodor Kerenskiy qayerda dafn etilgan bilasizmi? Toshkentda, Botkin qabristonida. Ota Kerenskiy. O'zimizda Toshkentda, o'sha Leninlarga yordam bergan odam, o'sha Kerenskiyning otasi Fyodor Mikhailovich Kerenskiy o'zimizning Botkin qabristoniga dafn etilgan. Bu kishi Toshkentda ishlagan ekan 1889-yildan 1910-yilgacha Toshkentdagi Turkiston o'quv okrugini boshqargan odam. Ana ko'ryapsizmi qanaqa tarixlar bor-da? O'zimiz Toshkentda dafn etilgan Kerenskiy. Leninga yordam bergan. Leninga yordam bergan odam, ha, o'sha Leninlarning oilaviy do'sti. Fyodor Mikhailovich. Ya'ni bu bo'lmasa u universitetga kirmasdi. Kirmasdi, lekin bu kirgizgan bilan foyda bo'lmadi. Aynen. Foyda bo'lmadi, chunki Lenin o'sha bor yo'g'i o'sha birinchi kursda haydalib ketadi o'qishdan. O'qishdan haydaladi. Ya'ni bu o'sha borasa bu ham akasiga o'xshab, yana o'sha bular nimasini boshlaydilar lekin nag'masini. Ya'ni o'sha narodnaya voliya nimaga kiradi bu ham? Lazar Bagarozov degan o'sha Bagarazov degan boshliq o'sha universitet g'alayonlarida bu o'sha qatnashadi Vladimir Ilich Lenin. Qarang, bor yo'g'i necha 17 yashar bolada, 17 yashar yigit boshi. Haliga gap aytishgan ekan-ku G'ayratxo'ja, ko'p Sovet davrida ko'p shunaqa gap bo'lardi. Nima deganmiz, go'yoki Lenin biz bu yo'ldan ketmaymiz. Ya'ni akasi qatl etilgan deb aytadiku. O'sha suratlari ham bor, adashmasam, onasini oldida turibdi. Biz akamizning yo'lini boshqa bu yo'ldan ketmaymiz. Demak, agar mantiqan qaraydigan bo'lsak, biz faqat podshoni o'ldirmaymiz degan ekan-da. Biz massiv terror. Hammani ul. Biz bitta kichik terror emas, biz butun ittifoq terrorini, butun mamlakat bo'yicha terror qilamiz degan ekan. Davom etamizmi yo nima qilamiz? Vaqtimiz qancha? Bo'lib qolmadimi? Savollar juda. Agar bo'lsa, savollarga o'taylik. Bo'lmasa yoki bo'lmasa davom ettiramiz. Leninni. Demak, biz shunda hozir qaysi yilga keldik? 1887-88-yillar, ya'ni Qozon universitetida o'qish davri. Vladimir Leninni Qozon universiteti. Xo'p. Bo'lmasa, ya vaqtimiz kam ko'p bo'lsa, bemalol davom ettiramiz. Yo'q, hali davom ettiramiz. Ya'ni ozgina yaqinlashaylik bu tarafga. Mayli, mayli. Xo'p, demak haydaldi keyin. Nega haydaldi? Aytyapman-ku, bu o'sha studentlar g'alayonlarga qo'shilib qoldi. Ya'ni boyagi universitetdagi nima deydi, domlalarning qilayotgan o'sha ba'zi bir siyosatiga qarshi bu o'zicha nima deydi, o'zlarini norozilik nimasini ko'rsatdi. Katta g'alayon bo'ladi, shaharga ham chiqib ketadi bu g'alayon. Hatto o'sha rektor keladi, universitet rektori iltimos qiladi, bu yo'lga kirmanglar, qaytinglar, yo'q. 100'dan aşık numaralar talebeler hatta okuştan geçişken razı olup bana şu galayonga çıkadı Qozon şahrida. Ve bu haydaladı okuştan Qozon şahrida. Ve? Oşa bu keyin karan özünü halasını oğlu buladı Vladimir Ardaşev dege Vladimir Çileylin. Ardaşev'in üyüge ketedi bu. Hatta anasıga bildirmegen emeken okuştan haydalganını. Anca geçe aytmegen. Keyin gelip baribir aytadi nima bo'lgan, o'zining aybini yashiradi albatta. O'sha Kakushkina qishlog'ida Ardashevlarnikida anchagacha 89-yilgacha bu Vladimir Ilich Lenin yashab yurgan. Ardashev, Vladimir Ardashevnikida. 1888-yil yana Qozonga ham qaytib keladi, yana o'sha nima, hatto hibsga ham olinadi politsiya tomonidan. Mana shu davrdan boshlab Leninni nima o'sha akasi o'limidan keyin buni nimasi juda ham o'zgardi-da. Dünya qarashi ilgari masala hazilkash bo'lgan ekan. Vladimir Ilich Lenin ancha chuqchaqcha
Akani qatl qilingandan keyin bu butunlay nima deydi? Shu. Demak, akasini qatl qilish yili qaysi yil? 1887. 87. Demak, o'zgarish nuqtasi. O'zgarish. Burilish nuqtasi. Burilish nuqtasi. Dahshatli burilish nuqtasi bo'ldi. Vladimir Ilich juda ham o'shandan boshlab bu ham o'sha nima bo'ldi-da shakllashdi. Terrorga, ya'ni inqilob nimasiga yo'liga kirdi. Bo'l. Demak, shu joyda unda to'xtatamiz. Ixtiyor aka. Demak, biz buni o'sha davlat to'ntarish, ya'ni terroristlik guruhiga qo'shilish davriga keldik. Keyin safar shu joydan davom etamiz. Hurmatli muxlislar, demak, savollar berishingiz mumkin. Endi savollarni olamiz. Lenin tatar bo'lgan deyishadi. Endi boy aytib o'tdik-ku. Boy endi aytib o'tdik. Bo'lishi mumkin. O'sha Mardva, Chuvash bor, Udmurt. Ha. Hop. Lenin Karl Marx'ga qachondan qiziqqa? Qarang, bu keyingi ko'rsatuvlarni savollariga qisqa javob berib ketsangiz. Mayli. Leninni qiziqishi o'sha universitet hatto o'sha nima davridan bo'lgan? O'sha Kapital asarini o'qishadi. Kapital bilasizmi? Juda ham nima deydi? Hali o'sha paytda eng qimmat asar edi. Bu nima deydi? Taqiqlangan asar edi, lekin talabalarda kimda kapital bo'lsa, shunaqa obro'si baland edi talabalar. Talabalarda ruhiyat katta edi-da imperiyaga qarshi. Lenin o'sha kapitalni o'qiganda o'sha Qozon universitetida o'qigan birinchi marta. Va o'sha mahliyo bo'ladi-da bu ham. Nega Marx, Engels, Lenin? Chunki boshlanishi nimani? Kommunistik ideologiya nimasi Marxdan boshlandi. Ya'ni bu chiziq to'g'rimi? Marx, Engels, Lenin. To'g'ri, chunki Marx boshlab bergan, Engels uni qo'llab-quvvatlagan va davom ettirgan va keyin Lenin. Ular ko'rishganmi? Kim bilan? Marx, Engels, Lenin. Lenin qanday ko'rishadi? Ular o'lgandan keyin bo'ladi. Marx bilan Engels do'st bo'lgan. Do'st. Ikkalasi Londonda birga yashagan. Englisni puli bilan o'zi yurgan Marx. Engels boyini bolasi bo'lgan. O'zi ajoyib. Ha, bari sponsor kerak-ku. Bari sponsor. Sponsor. O'zi Englisda unaqa ilm ham katta bo'lmagan, boyagi sponsorliklar orqasidan bularga qo'shilib olgan. Ali aytadiki, ilmiy ishga mana ham familiyamni kiritasan. Kiritib qo'ydik, o'shanday gapdi. O'zi Englisda unaqa joy katta nima bo'lmagan. Salohiyat. Marksda bo'lgan, lekin bunda pul bo'lganda. Lenin endi u yosh bolada, ularni oldi. U bular vafotidan keyin nima bo'lgan Lenin? Xo'p, nima uchun Lenin? Lenin mana shu taxallus haqida biroz nima qilib o'tay? Yaxshi, bu savolni men o'zi kutgandim. Qarang. Chunki faqat Ulyanov deyapmiz-da, lekin Lenin to'g'risida gaplashamiz. Ha. Shu savolni biz maktab paytida ham berganmiz o'qituvchilarimizga, tarix o'qituvchilarimizga, o'zi baloni ham bilmagan ekan o'qituvchilarimiz bechoralar. Endi ularda xafa bo'lish kerak emas. Lenin nimaga Lenin deb savol berganimda lineyka bo'ldi. Lineyka bo'lgan uchun Lenin deb. Endi ulardan men to'g'ri xafa emasman. Yaxshi zo'r o'qituvchilarimiz. Bilmaganda endi qayerdan bilsin u? Sovet ta'limi bir o'zi nima deydi? Bir tor bo'lsa, qayerdan biladi ular? Leninni 150 ta taxallusi bo'lgan ekan. 150 ta taxallusi bo'lgan. Biz iltimos qilamiz muharridan shu ko'rsatuvning shu qismini alohida olib chiqasiz, ya'ni 150 ta taxallusga ega Lenin degan alohida olib chiqish kerak buni. Lenini 150 ta bulardan eng mashhur juda ham ko'p harflar asosan. Men ko'p o'qidim. B, B, A, B shunaqangi ko'p harflardan iborat. Ikkita qisqa. V, B, B, B shunaqa. Bu terrorist bo'lgan uchun shuncha ko'p taxallus. Balki. Endi qarang, Kuprianov degan taxallusi bo'lgan, Bolshevik, Ilin, Фрей, Петров, Иванов, Карпов, Тулин, Мейер, Мирянин, Константинов, депутат, наблюдатель деген аты, күзетуші деген тахалысы болған екен. Либерал скептик деген тахалысы болған. Осипов. Осипов бұл әкесінің сафдашы. Балке. Пирюти фан, ошаңды мәсеген қойған болшы мүмкін. Правдист, хақ, хақиқат барыс. Хақгой. Хақгой. Петербуржес, яны петербурглик. Старик, чол. Richter, xullas ko'p. Lekin eng asosiysi baribir Lenin. Lenin bu taxallus 1901 yildan boshlab ishlatila boshlagan. Ya'ni o'sha nima qilmoq kerak asarini yozadi-ku, o'sha Chernyshevskiyga haliga qilib. Mana shu asarda bu birinchi marta Nikolay Lenin deb nima qo'yadi, taxallus qo'yadi. Nikolay Lenin. O'sha bobosi Nikolay Ulyanov Nikolay bo'lgan-ku bobosi, dadasini otasi. O'shanga balki nima qilib Nikolay Lenin deb taxallus qo'ygan. Ya'ni ismini ham Nikolay deb atagan. Ismini Nikolay Lenin deb qo'ygan ekan. Bu bitta versiyasi. O'sha bobolari, o'sha qarang, buni bobolari Ulyanov emas, Ulyanin. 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 Lenin.
Dan Lenin kelib chiqqan. Lenin deb ko'p aytishar ekan. Ulyanin demasakan Lenin deyshar ekan da. Haligilar xalq. Ha, qisqartirib. Lenin deyshar ekan da. Balki o'shanda Lenin bo'lgan bo'lishi mumkin degan bitta faraz bor. İkinci faraz Plixanov aytib o'tdim-ku, RSDRPni, ya'ni Rossiya Sotsial-demokratik partiyasini boshlig'i dohiysi, Lenindan oldiroq katta dohiy, shu Leninning ustozi Plixanov o'ziga Volgin deb laqab taxallus oladi. Volgin, ya'ni Volga daryosi Volgin. Lenin balki o'shanga qarab Lena daryosidan Lenin deb olgan bo'lishi ham mumkin deysiz. Xo'p, Lena daryosi va yashagan Volga va Lena daryosi. Yo, masalan, yo, Lena daryosi o'sha tarafda bu mahbus nimada ham bo'ladi-da, haligi surgunda ham. Surgunda. Balki shundan Lenin bo'lgan bo'lishi mumkin. Bu yana bitta nimasi, qarang. Undan tashqari Potsdam yaqinida, Berlinda, Germaniyada Lenin degan monastir bor. Lenin monastiri, ya'ni cherkov. O'sha katolik nimalarni cherkovi. Bu sistersiyanlar abbatligida joylashgan. Lenin u yerda ko'p bo'lgan ekan, shu Germaniyada bo'lganda. Balki mana shu nima ham ko'p ishlatiladi Yevropada. Lenin balki mana shu abbatlik o'sha cherkovdan olgandir. Ya'ni o'zi bu yangi cherkov qurmoqchi bo'lgan degan ma'noda. Yana bitta nimasi bor ekan, qarang endi men hamma versiyalarni aytib o'tmasam, chunki tushunarsiz bo'lib qolmasin deyapman-da. Lenin surgunda Sibirda Pantelamon Lipishinskiy degan odam bilan birga surgunda bo'ladi-da. Bu ham inqilobchi Lipishinskiy. Lipishinskiyning ikkita qizi bo'lgan ekan, Ola va Lena. Ola va Lena. Lipishinskiy Lenin bilan juda qadirdon bo'lib qoladi va o'sha ikkalasi qasamiyat qilishadi. Agar qutulib ketsak shu yerdan, mana shu surgundan, keyinchalik taxallus olamiz. Mana meni qizlarim Ola va Lena. Men Olim bo'laman, sen esa Lenin bo'lasan. Bani Stalin'e ham tortib. Stalin bundan nima qilib olgan? Leninga qovushtirib Stalin qilib. Nima? Leninga o'xshaydi. Yo, bunda ham bir qiz to'g'risida gap bor-ku. Stalin xonim. Haligi Stalin xonim. Keyin yana bitta nimasi bor ekan. Endi bu qanchalik to'g'ri, qanchalik yo'q. Mariinskiy teatrida aktrisa bo'lgan ekan. Men ishlaganman o'sha teatr qurilishida. Peterburgda Mariinskiy Jahonga mashhur Shalyapinlar haligi nima qilgan. Mariinskiy teatrida Yelena Zaritskaya degan aktrisa bo'ladi. Lenin bu bilan ancha sevishib yurgan. Mahbubasi bo'lgan, sevishib yurgan. Balki mana shu Yelena Zaritskayani nimasiga ham Lenin bo'lgan bo'lishi mumkin degan versiya bor. Va oxirgi versiya Kazimir Malevichni eshitgansizlar? Buyuk o'sha musavvir qora kvadratni chizgan Kazimir Malevich mana shunga nima bergan ekan Leninni taxallusiga. Len ishoqmas, loqayt ma'nosida ham kelishi mumkin. Lenin, ya'ni bu juda ham mehnatkashligi va loqaytlikni yo'qotish maqsadida shu taxallusdan olgan bo'lishi mumkin degan versiya bor. Yo, sovet tarixchiligi rasmiy kommunistik partiya nima degan? Bilmagan. Hatto Krupskaya ham o'zida so'rashganda Nadejda Konstantin Krupskaya Leninni xotinidan so'rashganda u ham men aniq bilmayman demadim. Yo, g'alati-ku. Bilmaydi. Biz o'qituvchilarimiz xafa bo'lamiz. Bechara o'qituvchilarimiz bilmagan. Qayerdan bilsa ular nima? Uni ayoli. 10 ta versiya bo'lsa, qayerdan bilasa uni nimasi? U aytmasa u ablaqlar. Haqiqatan qarang, aynan shu taxallus, shunga o'xshagan taxalluslar, tushunib bo'lmas taxalluslar qo'yganlardan bir g'alati ishlar bo'lgan. Lenin, Stalin odamlarda bir qanaqadir, hatto o'lim bir ochiq emasda, ochib ket. Ular joydamisan? Ochib ket nima? Nima uchun Lenin bo'lganligini ham aytmay ketganda? Sirliligini qarang. Leninni ham bila olmaysan, Stalinni ham bila olmaysan. Bular nima uchun bunaqa taxallus olgan? Rahmat. Demak, bu bo'yicha aniq bir narsa deyish qiyin. Aytaman, 10 ta mana sizlarga fakt keltirdim. Xohlaganini tanlab oling. Xo'p. Lenin va Brusilov. To'g'risida men o'zim. Brusilov juda katta marshal bo'lgan. Lenin bu odamni to'g'ri bolsheviklar mana shu odamni kechirishgan. Nima de kechirishmagan haligi hamma haligi oq podshodan qolgan nimalarni yo'q qilishdi-ku. Oqlarni. Hatto mana SSR davrida o'sha oq o'sha ming qahramon bo'lsa ham yo'q qilishdi-ku, nomini ham yo'q qilishdi. Aynan, lekin bitta Brusilovni saqlab qolishdi. Nega? Shu qandaydir bolsheviklarga sal nimasi bo'lgan bo'lsa kerak-da. Sotilgan bilan bo'lgan bo'lsa kerak-da qandaydir. Men hali buni chuqurroq o'rganganim. Inqilob vaqtida Brusilov qayerda bo'lgan? Brusilov inqilob demaydi, davlat to'ntarishi. Davlat to'ntarishi bu katta o'sha qo'mondan bo'lgan. Lekin buni Kerenskiy olib tashlaydi ishdan. Keyin u Kerenskiydan xafa bo'lib ketib qoladi. Hali men buni tarixini sal chuqurroq o'rganib aytaman. Qarang, demak bu juda daqiq fikrlovchi muxlisimiz ekan.
bunu top çıktılar da Lenin ve Brusilov münasebetleri hakkında toktarsın. Organ, organ. İçinde münasebetler bu. Ciddi. Bunu ciddi organ çıkıyor. Lenin'in İngiliz hükümeti kollegen mi? Sebabı Nikolay'ın inkılaptan ki İngilizler kabul kılmagan dedi. Yok, Lenin'in benim için köprak Nemisler kollegen. Nemisler kollegen. Nemisler kollegen. İngilizlerin kabul kılmaganlığı aittim ki, Lloyd George'lar işte, kralın karşı çıktı da. Patşanın gelişi. Parlament karşı çıktı da. Aytayapman-ku, Angliyada monarxiya bo'lgan bilan u parlamentar mamlakatda, u yerda podshoni o'zi ishlasa qalqimaydi. Xo'p. Lenin va O'zbekiston haqida keyin ko'rsatiladi gaplashamiz, hurmatli muxlislar. O'zbekistonga qanday yordam qilgan? Yordam qilmagan, tamom qilgan. O'zi qarang, Leninning bitta medali bo'lgan, bilasizlar-a? Xiva xon. Shuni Xiva Xalq Sovet Respublikasi mehnat ordeni. Lenin hiç kim medal vermeyken ki fakat Xorazm Xalq Sovet Sotsialist Respublikasi bu hafta bir yazı tam çıkıyor bu op çıkıyor acayip de bizdikiler özü daim alık maddaklıkta birinci orunda bugün şuna medal veriş ki ulguruş gereken kail fakat Kerenski ulguruşmaya şekil eğer bu yan biraz işleken bunu hem verişler diyor hani hatta ben Wikipedia'da nagrada yani şu bitti Türk görün yaşlı Orden, Xorazm ordeni turibdi. Xorazm Xalq Sotsialistik Respublikasining mehnat ordeni. Mehnat ordeni. Qoyli. Ya uni ulgurishganini qarang. O'zi ozgina yashagan bechora respublika. O respublika o'zi ozgina yashagan. 23 yil yashagan bor yo'q. Yo, endi bu to'g'ri surati yo'q ekan. Ha, surati yo'q, o'zi 100 to, lekin bizningilar juda qani ulguradi. 100 ta odamni taqdirlash bo'lgan ekan. Shulardan biri Lenin bo'lgan ekan. Ha, qoyil. Endi mabodo bizga yordam qiladi deb o'ylagan bo'lsa kerak. Moylab qo'yish kerak, Qayrat Hoji. Bizningilar biladi, choy poyini berib, bu narsasini. Yo'q, ulgurganini qarang-da, buni Leninga o'rdin deyapsan. U ozgindan keyin Lenin o'zi o'lib ketgan. Ha, shunday, shunday. Aytaman, Kerenskiga ham berishga berishardi agar. Endi ketmas. Qochib ketmagan. Ay, to'g'ri. Mayli endi shunaqa anaqalar bo'lgan endi. Xo'p, davom etamiz. Lenin xudo joy bo'lganmi? Ya'ni qarang, bu qiziq holat. Qarang, bir narsa aytib ketay, ana Hamidga keyin ko'rsatadigan bo'lishga. Qarang, mana shu deylik, xristianlarga nisbatan bizda xudo joylikni ishlatishadi. Musulmon bo'lsa taqvodor bo'lgan deyshar. Qanaqadir so'zlarni tanlashda ham boshqa-boshqa so'z tanlashadi. Mana hozir savol berishyapti. Keling, biz bunday hali diniy tarafidan emasdi, umma Lenin biror bir dinga e'tiqod qilganmi? Lenin boshida o'sha oilasi bilan bular qarang, o'sha xristian diniga ham juda uncha e'tiqod qilishmagan ekan. Bular otalari ham haligi Sergey Radonejskiy degan diniy sekta bo'lganda. Sergey Radonejskiyning diniy sektasi bo'lgan. Bular shu diniy sektada bo'ladi, o'sha oqimda qanaqadir. Xristianlikning bir o'sha oqim vahobiylik o'xshagan bir oqimidirda u ham. Men chuqurroq endi bilmadim buni. Mana shu oqimga kirgan Lenin o'sha paytda demak to'liq xristian diniga ham e'tiqod qilmagan bular menimcha. Dinga deyarli keyin butunlay ateistga aylangan bu odam. Butunlay ateist. Hozir bir muxlisimiz ham Lenin, Stalin, Yeltsin, Putin bog'liqlik bormi? Bog'liqlik bor. Tiraniyada bor, diktaturada. Xo'p. Davom etamiz savollar. Oxun Boboyev bilan munosabati haqida gapirsangiz debdilar. Endi keyin ko'rsatiladi. Lenin Oxun Boboyev bilan qanday munosabatlar bo'lgan? Lenin Oxun Boboyev bilmadim. Oxun Boboyev menimcha keyinroq bo'lgan. Keyinroq rahbarlardan bo'lgan. Menimcha Oxun Boboyev ulgurmagan. Oxun Boboyev kolxozlashtirishdan keyin o'zi asosan shu 20-chi yillarda. 20-chi yillarda. Menimcha Lenin ulgur. Stalin bilan bo'lishi mumkin. Stalin bilan to'g'ri. Ularni Stalin ko'targan. Oxun Boboyev, mana Usmon Yusupov, ular Stalinning kadrlari. Xo'p. Savolni qarang, ajoyib. Lenin va Stalin qaysi biri yovuzroq deyishdi? Menimcha Lenin bo'lganda Stalindan ham o'tkazib yuborardi. O'tkazib yuborardi. Chunki u dahshat. Bunday degan ekanda Lenin o'sha kommunistik baxt saodatga erishish uchun masalan butun mamlakatni 50% yarmini ham yo'q qilishga tayyormiz. Shunaqa vahshiy odamni nega bizda doh? Ha, savol. Dohi qayerdan bu odamga nisbatan ishlatish boshlandi? Endi shuni ilohiylashtirgandan keyin dohiy bo'ladi. Uni har doim maqtayvergandan keyin hamma ishonadi. Ko'rmagan-ku uni. Mana 60-70-yildagi odamlar maqtashadi, u ko'rmagan-ku ular Leninni yovuzliklarini. Ko'ribdim ular.
Ay şu miyengi her günü maktabda kuyu verse, baban seni, baban seni. Ay tepek özümüz talaşardık, yok miyene babam. Ay uruşardık yani, bu yok miyene babam de. Onunla kalakası seni baban oladı. Kalinin ve Lenin. Ha, Kalinin ve Lenin, şu, bunlar ikilisi ataklı Bolşevikler. Şu, Kalinin Stalin davrıdaki katta şu amallarda yürgen, şu, başkargen, aksakalı değişken bir Sovyet İttifakı. Yaxşı adam bulmagen. Pedofil bo'lgan deyishadi. Juda iflos odam bo'lgan deyishadi. Qizlarini anov qilib Stalin buni masxara qilar ekanda Ayrat Xo'ja, nima deydi hali? Sovet ittifoqining katta takasi. Stari kozyol deb so'kar ekanda. Xo'p, nega Leninni Germaniya qo'llab-quvvatlagan? Endi Germaniya jahon urushida edi-ku, Rossiyani o'sha o'yindan chiqarish kerak edi-da. Rossiyani o'yindan chiqarish kerak edi, o'sha paytda mana inqilobiy nima, muvaqqat hukumat ko'nmadi. Urushni davom ettirdi, to'g'rimi? Endi muvaqqat hukumatni ham ish chiqarish kerak, sab. Nimadan? Va mana bolsheviklar agar haqiqatdan shu tufayli shu ishni qilgan bo'lsa, Germaniya kuchli davlat ekan. Albatta. Puli ko'pdi, boy davlat. Yana bu partiya arzimagan pulni ko'rdi. Lekin keyinchalik agar nima ish qilib qo'yganini bilganida Germaniya bu ishga bosh qo'shmasdi. Ha, Lenin bularni ham aldadi o'zi aslida. Lenin hamani aldadi. Ha, Lenin aldadi. Lenin hamani aldadi. Lenin xalqni aldadi. Lenin Turkistonni aldadi. Turkiston xalqlariga ozodlik deb o'sha vaqtda ishontirib, ya'ni aynan Turkiston emas, umuman o'sha Chor Rossiyasida mustamlaka bo'lgan xalqlar endi ozod yashaydilar, hur, hamma hur bo'ldi endi deb turib Şimdi Lenin'i doğru nima qilish kerak, Ayrat Xo'ja baribir bu odamda bir ergashtiruvchi qobiliyat bo'lgan. Bo'lmasa shuncha odam ergashmaydi. Hazilakam kuch bo'lmagan bu odam. Ilm. Mana bunda gap bo'lgan ekanda, Plexanov, Martov, Lenin uchalasi o'sha RSDRPning eng katta sardorlari bo'lgan uchalasi. Keyin Martov menshiviklarning rahbari bo'lib ketadi. Plexanov RSDRPning nimasi boshchisi. O'zi shu bular shogirdlar. Bunday ismday bo'lgan ekan hali. Plexanovni hamma hurmat qiladi. Hurmat qilardi. Martovni sevardi. Lekin hamma Leninga ergashardi. Qarang. Ergashtirish qobiliyati bo'lganda bunda. O'zi ko'rimsiz odam bo'lgan, bilasiz-ku. Bo'yi ham bunaqa baland emas. Ha. Gitler, Gitler, lekin mana turqi ham bunaqa jaz bir istaral emas, ammo o'sha ergashtiruvchi. Leninning miyasi nega o'rganilgan? Haqiqatda fenomenal aqlli bo'lganmi? Albatta, buncha ilmni nima qilish o'zi bo'lmaydi-ku. O'rganilgan, endi juda fenomenal aql deb bo'lmaydi-ku, bir jabr, bir olimlik qilib bir narsalarni kashf qilgan joyi yo'q. Bu faqat topa oldida o'sha haligisini. Izyuminkasini topa oldida o'sha davrda. Endi dahoda baribir, nima, yovuz dahoda bu ham. Bir odam menga hali jiddiy e'tiroz bildiribdilar, Umar Fayazdinov o'qiymiz buni. Hayrat Hoca'ya sizin mantığınız acayip. Şimdi bu başka sözü işaretlerle. Rus İmperatorunu ailesi bilen kırgın kılgın Lenin terörist ekendi. Uzunu hanını kuvgın kılıp Bukhara'nı vayran kıldırgan cadidler kahraman ekendi deyiptiler. Şimdi sen başka meseleler var diye bir adı. Hürmetli Muhlis. Çünkü bu hakkı biz Nurbek'ten iltimas kılamız. Aynen. Buxoro amiri ham jadidlarni ana o'qigan ularni maqsad. Mana qilam. Bu haqda alohida bir kurs o'qilish kerak. Bu mulohaza qabul, e'tiroz juda ham jiddiy va asosli. Mana Hamid aka ham mana hozir aytdilar. O'zi bir kamerani Hamid aka qaratib qo'yildi. Juda ko'pchilik so'rashdi. Bitta kamerani ko'rsatib qo'yildi. Ishonishmayapti. Hamid aka shu yerdilar. Hech qanday bosim bo'lmayapti Hamid akaga. Uyda edilar. Nega uy dedilar, o'zlar javob beradilar. Hamid aka bilan keyin bir ko'rsatib qo'ysak bo'ladi. Ha, bizda hali alohida Hamid aka bilan Likvanyu bor, Ixtiyor Esonov, Hamid Sodiq bilan Likvanyu haqida ko'rsatuv bor. Shunga, demak, bu e'tiroz jiddiy, qabul, asosli. Demak, biz Hamid aka bilan bu haqda alohida, balki Ixtiyor aka qo'shiladilar yoki yana Bahrom Irzayev qo'shilishlari mumkin. Umar Fayozdinov balki bu deylik Sharqdan keyin mendan xafa bo'ladi deb o'ylagan bo'lsangiz, yo'q, biz bundan xursandmiz. Chunki bu fikrat ko'rsatuvi fikr qilishga undash uchun, fikr yuritish uchun, o'ylash uchun bu kursni tashkil qilishga harakat qilamiz. Inshaalloh o'ylaymizki, mana demak foydasi tegyapti. Xo'p. Leninning milliy chegaralanishga aloqasi bor, aloqasi bor. Darajasi.
darajasi uncha katta emas, lekin bor aloqasi. Bu endi Stalinning ishida asosan. Ko'proq. Ha, ko'proq. Leninga qolsa hammani o'sha jahon inqilobiga tiqib yuborishdi maqsad. Xo'p. Qanday qilib yosh Sovet davlati o'sha vaqtda deylik. Hali Sovet davlati yo'q edi-ku, o'sha bolsheviklar. Gumanistlar, ya'ni o'zlarining ta'biri bilan aytganda, ya'ni ular insonparvarlik g'oyalar yosh bolagacha o'ldirib yuborishgan. Ya'ni bu shoh oilasi haqida. Aytayapman-ku, Leninning shunaqa fikri bor edi, o'sha nimaga erishish uchun kerak bo'lsa 50% aholidan voz kechamiz. Ixtiyor kim? Mana jamiyatni yarmi yashash uchun yarmidan voz kechiladi. Endi bu umumiy gapda u ishini nima deydi? Qilgani boshqa, lekin qanaqa ma'noda desa, podshoning oilasini ayollarni va asosan va yosh bolalarigacha qirib tashlaydi. Qirib tashlaydi. Buning uchun qanday ular o'zini tilida zlodey bo'lish kerak. Zolim bo'lish kerakki, qandayin ya'ni ota uchun bola javob bermaydi degan masalalar bor o'zi. Yangi davlat qurayotibdi. Podsho oilasini oqlash, oqlamaslik ularning qilgan jinoyati, u boshqa masala. Masalan, biz turkistonliklar, o'zbekistonliklar, markaziy osiyoliklar uchun podsho juda yomon odam o'zi bu. Bunga savol yo'q. Ammo Lenin va ularning munosabatini ko'radigan bo'lsak, yosh bolagacha qirib yuborish, demak, ular keyinchalik bular davlatni talab qilishi mumkin deb o'ylaganda. Valla oddiy misol 1905-yil rus inqilobi boshlanadi, birinchi rus inqilobi. Birinchi rus inqilobi. Lenin Yevropadan turib xat yo'llayapti nimalarga? O'sha bolshevik partiyasiga, o'zini safdoshlariga, Rossiyadagi isyon. Nima deyapti qarang, bu haqiqiy terroristning gapi-ku. Otlarga bigiz tiqib olinglar. Politsiya, jandarmlar otlarga bigiz tiqinglar. Boshiga kerak bo'lsa nima tashlanglar, shisha tashlanglar. Xullas qanday bo'lmasin isyonni alanga oldiringlar deyapti-da. Otinglar, o'ldiringlar. Bu haqiqiy terrorchi-ku, terrorchining gapi. O'ylab ko'ring, otni nima aybi bor bechara? Otga bigiz tiqib olinglar, ariga qilinglar, boshqa qilinglar, odamlarni o'ldiringlar va hokazo. Qarang, yana keyin ko'rsatuvlardan savol berishyapti. Lenin vafoti haqida eng mashhur mishmishlar. Mishmishlar emas, ali nima derdi? Versiyalar. O'sha Stalin o'ldirgan. Ha, Kaplan otgandan keyin bunga o'sha o'q ta'sir qildi deyishadi. Aslida bu unchalik to'g'ri emas ekan bu versiya. Tag' ta'siri bor. Asosan bu o'sha nima deydi haligi zaxm, siflis kasalligidan nima bo'lgan deyishadi. Tinchlik? Ha, shunaqa kasallikdan ham nima ketgan. Bu kasallik, bu kasallik boshqa kasalliklarni olib kelgan. Bu ham o'sha qon quyilish miyaga o'sha nima ateroskleroz. Yo'q, bu kasallik ko'proq axloqiy masala bilan bog'liq emas. Ha, axloqiy masala bilan. Leninning juda ko'p ayollari bo'lgan. U o'ylamasa faqat Nadejda Konstantin. Aytdim-ku, Stalin bunga Krupskayaga qo'rqitadi dedim-ku. Buni hali Armand degan nimasi bo'ladi? Sevgiligi, sevgilisi. O'sha Armand xonim Yevropada haligisi bo'ladi. Fransiyadan tanishib qoladi. Uni Rossiya SSRga ham olib kelgan. Armand xonim vafot etgan paytda bu rosa yig'laydi Lenin tobutni quchoqlab. Bo'lgan, u ko'p, hali bu keyin ko'rsatuvlarda aytamiz buni nimalarni. Yana bular Turkistonga kelib qanaqa yashash o'rgatadi. Bizga axloqni o'rgatadi. Xo'p. Muxlislarimizda fantaziya zo'rdi. Kamerani yelibdi Hamidga qaytaringchi deydi. Bali oldindan tayyorlab qo'yaylik. Bu rasm emas. Bu rasm. Nafas olib ko'rsinlar. Hali bitta so'zni Hamid aka kelmadi, Mayara keng. Hali bitta so'zni teskarisiga aytib ko'rsinlar. Ha, ha. Ya, juda xursand qildilar chunki Lenin to'g'risida gaplash juda tushkun holatga tushib qolgan deb. Rahmat, hurmatli muxlis, haqiqatda xursand qildingiz. Haqiqatan rostda Hamid ekan o'zi edi. Yana bitta qaytaring chiqib kamerani. Ya, qoyil. Xo'p, ancha xursand qildilar. Xo'p. Lenin qamalib chiqqani rostmi deb bu haqda. Ko'p qamalgan u. U terrorist bo'ladi, qamalmaydi. Albatta. Hali o'tgan nimada aytdim-ku, hali Stalin haq nimada, Vishinskiy bunga, SSR prokurori bunga anov chiqaradi, sanksiya beradi qamashga. Qarang, mana shu odam keyin SSR prokurori bo'lib ketadi. Ko'rasiz. Lenin o'lgandi-da. Stalin ko'tardi-da buni. Juda g'alatida. Ha, bular. Masalan, qani Stalinni o'ziga tik qaragan ketavergan. Ketavergan, lekin Leninga qarshi. Lekin Leninga qarshi sanksiya bergan, SSR bosh prokurorigacha yetib borgan. Lekin Stalin baribir shu shaxsni saqlab qoldi. Hatto aytishlaricha Nadejda Konstantinovna Leninni ko'mish haqida rosa iltimos qiladi-da Stalinga.
Stalin ko'mdirtirmaydi. Nega? Chunki bu bizning ramzimiz. Bu nima deydi hali Misr ehromlarida mumiya turadi-ku. O'shanday qilib buni nima qilib qo'yishdi? Bilasizmi? Bu ideologiya, g'oya nima? Fikrimizcha Stalinga tirik Leninga o'lik Lenin ko'proq kerak bo'lgan. Shunday. Ya'ni jim yotadigan, lekin kommunizmni tamsil qiladigan Lenin kerak bo'lgan. Lekin u gapirmasligi kerak bo'lgan. Shunday. U gapirmasligi kerak. Chunki gapirsa Stalin ishdan bo'shash mumkin. Shunday. Ajoyib. Juda foydalandi Lenindan Stalin, to'g'ri. Juda foydalandi. Hali nimayam. A o'zi bu inqilob, davlat to'ntarishi, shuncha terrorizmlarni hali natijasini Stalin ko'rdi. Stalin mevasini Stalin yedi. Mevasini Stalin yedi. U Lenin bechara nima ko'rdi? 17-yil kasal bo'ldi. 24-yilgacha o'lasi o'la hali u yotdi. Shu Gorkida haliginda. Moskva qancha yil yotganmi? 1 yil kelmas. Yo'q, 4-5 yil kasal bo'lib yotgan. Bir tuzaladi, bir yana kasal bo'ladi, bir tuzaladi ish qilib. G'alati bo'lib hali uni o'lim haqida keyin ana keyingi dasturlarda aytamiz. Lenin bobomiz, bizning bobomiz qachondan boshlanganini so'rashdi. O'sha 17-yildan boshlandi. Ular inqilob tepaga kelgandan keyin. Lenin maqsadiga yetganmi? Menimcha yetdi, chunki podsho oilasini qirib tashladi, akasini uchun oldilar Romanovlardan. Xo'p. Sizningcha Leninning eng katta xatosi? Eng katta xatosi shu Stalinga nima berib qo'ygani bo'ldi-yu. Ha, hokimiyatda. Hokimiyat. Lenin O'rta Osiyoga kelganmi? Yo'q, O'rta Osiyoga kelmagan. Bu umuman Rossiyani yomon ko'rgan. Nafratlangan Rossiyada. Bu Yevropani sevgan. Lenin. Lenin juda Yevropani sevgan. Xitoyga shuni yana bir muxlislarimizga aytib o'tish kerak. U Rossiyadan jirkangan. U O'rta Osiyoga umuman gapirmas ham bo'ladi. U nafrat, ular bir teng kelmagan. Ular hali xalqlar tengligi, odamlar tengligi, boy kambag'al bo'lmaydi, hamma bir xil yashaydi, mehnatga yarasha haq oladi deydigan odamlar Yevropada yurgan bular. Ular Yevropa, bu Parijda, Londonda yashagan. Shvetsariyada. Shvetsiya buni kiyinishini ko'rsin. Yevropacha kiyin, galstuklarda, hali Londonda velosipedlarda yuradi bu. Tasavvur qiling. Bu nafratlangan Rossiyadan. Rossiya bu o'tin, faqat revolyutsiya uchun o'tin sifatida kerak edi. Maqsad jahon revolyutsiyasi edi. Sizlar O'rta Osiyoni gapirasizlar. Fayzulla Xo'jayev va Lenin. Fazilullah Hoca'yı falan bu ölümden aldın ha, ölümden aldın ki ha, ölümden aldın. Alat kolay. Şimdi biz bu torusta bir nimet yalmayımız çünkü... Şimdi kasal da. Şimdi kasal bu yönde ki adam köyge düşerdi. Çünkü Ali bu torusta aynen bana şu için şuna kabuk bakan değişik yiyen. Kasal bu yönde ki karıp çürürgen adam ne mi bulur? Mesela yüzge kırgen adam bundan hem bunu bu kalışma. Bunu ölümeyem cüdeyem yani ki yaman bu yönde işe bu ne deydi? İşte arak boyaya çıkıp uğurlarken hani itki yoksa. Lenin ha, shu shunaqa yomon kasal bo'lgan deysan. Shu eshitilib turgan edi. Shuncha zulm qilgandan keyin. Ha, xuddi bir shaytonga o'xshab uvullar ekanda, u deb ko'chaga chiqdi. Shu aqldan ham ozib qoladi-da bunday, miyasi ham ishlamayapti. Ya buncha zulm qilgan odam. Endi xudo ham uradi-da. Endi buncha odamni yostig'ini quritgandan keyin. Mana shularning dastida million-million odamlar qirilib ketdi-ku. Fuqarolik urushida keyin. Fayzulla Xo'jayev va Lenin. Ular menim uchrashmagan, lekin ana ular xatlashib turgan bo'lish kerak. Fazlulla Xo'jayev bilan aloqasi bo'lgan albatta. Lenin. Ha, albatta aloqasi bo'lgan. Xo'p, Leninning eng katta vahshiyligi nima deb so'rashdi? Eng katta vahshiyligi mana shu qizil terrorni e'lon qilmasligi. Qizil terrorni e'lon qilish. Qizil terror. Shu bahona o'sha Leninni otilgani bo'ldi, hali Uritskiyni otilgani bo'ldi. Buni keyingi nima deb aytamiz hali. Shu bilan boshlab yuborishdi-da. İki tuşta ataklı Bolşevik'ni atılgani için bütün memleketinin terörünü başlamıştı. Ben çok kurstunu tüketmesi adam çükürlükü çikolata giden derecede. Evet. İhtiyarlık sizge kodduğun rahmet. Keyin kursu ile görüşünce salamat olun. Hayır.